Andijon qishloqlaridan, Zarafshon bo'ylaridan va respublikamizning hamma joylaridan Mirzacho'l tomon xalq oqib kela boshladi. Sovet kishilari Mirzacho'l sahrosiga hayot olib keldilar. Cho'lda mehnat bahori boshlandi. Andijonda Xolisa xolaning yaqindagina armiyadan qaytib kelgan katta o'g'li Dehqonboy va ularning qo'shnisi Xamrabuning qizi Xafizaxon ham shu yerdagi paxtakor kolxozlardan birida ishlaydilar. Xafiza bilan Dehqonboy o'z kolxozlarining ko'rki, dongdor yosh paxtakorlardir. Bular yoshlikdan bir-birlarini samimiy sevadilar. Dehqonboy bilan Xafiza ham Mirzacho'lga borishga qaror qiladilar. Lekin bu masala komsomol majlisida uzil-kesil hal bo'lguncha kampirlarga bildirmaslikka harakat qiladilar. Mana bir tomonda Xolisaning, ikkinchi tomonda Xamrabuning hovlisi. Har ikkala hovlini pastakkina devor ajratib turadi. Devorning o'rta yeridan Xamrabu hovlisiga kichkina eshik ochilgan. Har ikkala hovlining ham bir-biriga qaragan ayvoni bor. Dehqonboy bilan Xafiza komsomol majlisiga chiqib ketdilar. Xamrabu ularni kuzatib qoladi. Shu payt Xolisa xolaning ko'zi ayvonga chiqib turgan Xamrabuga tushadi. Baraka topkunlari. Xo'p, qobil bolalarda. Quda? Qudajonu? Ha. O'rgilay. Bolalar ketishdimi? Ha, ketishdi, ketishdi. Hay, Quda. Bir-biriga xo'p munosibda. A. Umrini bersin. Zab o'g'lingiz bor-da. A. Onasini, bolasi qanday yuridi onasi? Talihimdan o'rgilay. Peshonamga shunday kuyov bitdi. Xafizaxonchi, Xafizaxon. Xafizaxonda qiz yetti iqlimda topilarmikin? Qani endi har banday mo'minga Xafizaxonday kelin sizday quda nasibsa o'rgilay. Hay, quda. Yaqqa chiqing, o'rgilay. Bir pastgina chaqchaqlashib o'tiraylik, tasadduq. Xo'p, bo'lmasa ko'saylarimni olib chiqa qolay, a? Qibirlagan qiroshadi. Olib chiqing, qarashaman. Olib chiqa qolay. Ko'say shu ishda ku sizga yetadigani yo'q-u. Shundoq bo'lsa ham qo'limdan kelgancha qarashaman-da, o'rgilay. Eskidan bir-birlari bilan inoq va qadrdon bo'lib ketgan bu har ikkala kampir hovli o'rtasidagi so'riga o'tirib ko'sak chuvishga kirishadilar. Ko'sak chuvishkagu sizga yetib bo'larmidi, aylanay qudajon. Axir sizni qo'lingiz halinaqa boshida-ku, boshida. Qudaey, juda oshirib bordingiz-ku, aylanay. Ha, aylanay qudajon. Bolalar qachon kelarkin, ha? Voy, bilmadim, o'rgilay, bilmadim. Bugun bolalarning majlisi bor. Komsomol majlisi. Ha, bilaman, quda, bilaman. Aynalay, qudajon. Nima masala ko'rilarkin? Voy, o'rgilay. Ha, menga aytisharmidi? Aytishmaydi. Ha, ha, ha. Hozir soat necha bo'ldi ekan? Ha? Hozir aynalay. Voy, quda. Meni soatim to'xtab qoptimi, a?
Ay ko'ningizga kelmasin u soatni birash asli meni esimdan chiqmaydi-da. Esingizdan chiqmaydi. Ertalab siz xamir turishga chiqqaningizda yurib turgan edi o'rgilar, hey. Voy esim qursin, esim qursin. Sizga issiq non beraman deb esimdan chiqib qopti. Aynalay Qudajon, voy esim. Aynalay, yo. Qarsi ovora bo'lmang, Quda. Yo, voy kerak emas, o'rgilay. Voy olmayman. Bir-birimizni nonimizni endi ko'ribmizmi, o'rgilay. Mana, aynalay Qudajon, mana. Aynalib ketay qudamdan. Ha, nonda az narsa bormi, tasadduq. Issiq qila jizzalar solib, qani o'rgilay quda, o'zingiz ham o'tiring, qani oling, aynalib, qani bismillahir rahmonir rahim. Qani quda, qo'llab oling, aynalib. Aynalib quda. Quda, noniz biron shirin bo'libdi-ku, o'rgilay. Aynalay qudajon, siz xamir turishingiz bo'ladi-yu, bemaza bo'ladimi? Soatingizga nima bo'pti? Buzilibdimi? Voh, men soatim buziladigan soat emas, o'rgilay. Buramapman. Esimdan chiqib qoldi. Ha? Ko'ringizga kelmasin u. Soatni birash asti meni esimdan chiqmaydi. Ana kulyapsiz, o'rgilay quda. Voy, gapiri. Rahmatli pochis. Ha, voy pochamga nima bo'pti, ha? Hay, rahmatli pochis soat uyni sopsi derdilar. Voy. Oy, sopni buradimi? Hay, sopni nega jiringlamayapti derdilar? Hay, aynalay quda, soatni burash esdan chiqsa-chi, xudo esdan chiqadi-ya. Hay quda, rahmatli podsham soatni so'pi deganlar bilan o'zlari namoz o'qimasdilar, o'rgilay. O'qimasdi rahmatli. Sizni cholingiz ham o'qimasdi-ku. Ha, namoz o'qishmasa ham jannati odamlar. Bu dunyoda rohat ko'rishmadi, u dunyoda rohat ko'rsin. Go'ringda to'ng'iz qo'pqir Fozilbek ekovini ishlatib, yana qarzdor qilib, ko'rpamizni, echkimizni olib chiqib ketganda, ekovi shurib qurg'ur qandoq yig'laganida, qandoq yig'lashgan. Voy Qudajon. Ekovimiz qandoq yig'laganida. Shundoq zamonlar bo'lar ekan. Bechoralar ko'rmay ketdi. Ko'rishmay ketishdi. Aylanay Qudajon. Kesir sigray barlaringiz. Hay, aynalay quda, hay quda. Shu Hafizani o'ylasam, yeganim hech ichimga tushmaydi. Qiz bola shu ekanda, endi katta qildim deganingda, birdan uchadi ketadi. Birdan uchadi ketadi. Hay, quda, voy. Hay. Voy, nimalar deyapsiz o'zingiz? Ha, uchib qayoqqa borar edim? Nihoyat bevaloshar ekan. Ha, meni uyim o'z uyingiz emasmi? Shu mahalla 40 yillik qadrdondan chiqqan gap. Ha. Yo'q, men omadi gapni gapiryapman-da. Qo'yinga. Hafiza sizga qiz bo'lsa, Dehqonboy menga o'g'il bo'ladi. Quda. Endi o'zingizga kelasiz, aynan. Aynalay Qudajon, qani umrini bersin. Aytganingiz kelsin, o'rgilay. Amin. Allohu akbar. Voy Qudajon, ey o'rgilay Quda. Ha. Hadimay to'y qilamiz. Ha. Orzu havas ko'ramiz, tasadduq. Voy aytganingiz kelsin. Holi to'la mehmon. Ha. U yor-yorlarni aytmaysizmi Qudajon? Hay, Quda. Ha.
Tağda tay çuvak şinaydı. Hadı buldum de. Hayar hadı buldum de. Yar yar. Hayda kelin ayılayya. Yat buldum de yar yat buldum de yar yar yalama kızo yalama hatoy seniki ya yar toy seniki ya asta nasiyatla bana iseniki ya ya vay kudaşma göre Ay kudaş ay hay hasta adamı kargis kimeydi ya aynen ay kudajon hay kuda ha qo'shnilar ta aytishmasin nima balo bu ikkala kampir jinni bo'lib qoldi Ey yaşlıqı bo'lsin ey ko'p kun vardim ha Qo'sh kiydi shu bahona bilan ukam mavlon eshigidan kirib kelsa ya Voy voy o'rgilay ha kemasdan nima qiladi Hani nohotki mavloni ziyanli to'yga kemasa Ey quda mavlonni bilmaysizmi Muningdek o'ja Muningdek qaysar o'zimizni kolxoz yomonmidi Ha ya o'sha yillar mavlon udarniy deb nom chiqargan edi Birdan boshiga Mirza cho'l savdosi tushdi-yu. Ketaman, ketaman deb qoldi. Qara. Ha, nima deyman? Har nima bo'lganda ham mendan kichik, indamadim. Indagandirsiz, Qudajon. Yo'q. Bir nimalar degandirsiz, aynalay. Yo'q. Lomlim deganim yo'q, aynalay Qudajon. Faqat sen bolaligingda ham Hır eşeğden battar edin dedi. Hakka sırası aynalay kudacan, hakka sırası. Ha, indinime bular edin, senge gap kar kılar mı dedim halas. Vay, vay aynalay kuda, bu hali indime geliyiz mi? Eşeğden alıp eşeği alıp. Vay, bana kit kaldı. Hazır kamış yakıp, şuriyeler yürgendir de aynalay kudacan. O'rgilay qudajon. Ha. Nohotki odam Mirza cho'lni havas qilsa. Xudo yaratishga yaratib qo'yib, yeb shaymon yeb daftarda o'chirib tashlagan joylar. Ha, aynalay qudajon shunday bo'lsa kerak, ha. Hayya! Ha, nima gap? Quda, nima gap bo'ldi? Omonmi? Bilmasam. Omonmi ovozi yo'q. Ha, nima bo'ldi? Nima? Ha, dehqonboyning ukasi Omon xovriqib kirib keladi. Mayis tomon bo'ldi. Ha. Mayıs tuman bo'ldi. Buyuroq ketyapti, buyuroq. Ha, nima bo'ldi? Hozirchi akam, men keyin Hafiza xonapam hozir kelishadi. Hafiza nima bo'ldi? Aka nima bo'ldi? Eshitmagan bo'lgan yo'q, Mayıs tuman bo'ldi. Buyuroq ketyapti. Hozir hammalar kelishadi. Qovliqmay ketgur, ey bolam, ey. Aynalay quda. Aynalay quda Hafiza xon keladigan bo'lsa men chiqib choy qo'ya qolay-a. Ha, bora qolay. Aynalay. Tag'in kelaman, tag'in chiqaman. Xo'pmi? Ha. Xamra bu o'z hovlisiga chiqib ketadi. Men ketayini, yuraymi yordinga bora. Nima balo bo'ldi, bola? Bir gap bo'ldimi? Yo'maysa sen tanqid qilishdimi, a? Ya, ya sizni qarang-ku. Men qayerda-yu tanqid qayerda? Ha. Maylistachi, aya. Dehqonboy akamni Hafiza xon opam to'g'risida gapirishdi. Dehqonboy akam hozircha buni hech kimga indamagin dedilar. Voy. Voy sho'rim, hay, Dehqonboy akani tanqid qilishdim, a? Voy sho'rgina qusin nima deyishdi, bola? Ayya, har narsiga voy sho'rim akandi. Ha. Majlisda Dehqonboy akani maqtashdi. Dehqonboy akani Hafiza xon opani maqtashdi. Ikkovlari birga ketishadigan bo'lishdi. Xamri bu o'z ayvonda turib Omonning gapiga quloq soladi. Qayoqqa? Rayongami? Toshkangami? Yo'q. Ay, gapirsang-chi, o'qiganimi? Majlisgami? Yo'q, duvonmanku. Ha. Ayya, men ham ketaman. Mirza cho'lga ketamiz. Aha. Nima deyapsan o'zing? Ha. Mirza cho'lga.
Mayliste bugün kaplanı yapıyorum. Mayliste dekon boyakam, hapise konapam. Ben kigin yine beşte kamsamol turup, Mirza Çölge ketamızda söz verişti. Ali aya, yenem turup söz verin vakçıydım o dekon boyakam koymadılar da. Bu kaplanı iş durgan hamramı havlatıp uygu ekip getirdin. Gapirma, bulmayın gapirma, gapirma gün bana. Aya, özü şuma yapsın, şun seyi çakır. Mayliste hamamı çapay çaldık. Ben kigin hapise konapam turup gapirdiler. Dekon boyakam gapirdiler. Hafiz Ağa hanapam gapirdi. Mirza Çölge ketamizdi ba. Ketamizdi işte. Voy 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 voy. Bilaman. Bilaman bu gap Hafizadan chiqqan. Bunaqa gap o'shandan chiqadi. Ham Mirza Çölde uning tog'asi bor. Mening kimim bor? Ko'chib ketadigan bo'lsa o'zi ketaversin. Nima qiladi? Meni bolaginamni yo'ldan urib. Kerak emas. Kerak emas qizi. Hozir onasiga aytaman, kerak emas qizi. Narsalarimni qaytarib bersin. Aya nima qilyapsiz? Yo'q. Oldin akam kelsin, akamdan surishtiring. Kerak emas. Ham bilaman kimdan chiqqan bu gap. Dehqon boydan chiqqan. Oling narsalaringizni. Hay. Oling narsalaringizni. Hay. Xola, oling narsalaringizni. Nima qilyapsiz, xola? Bitta qizim, ha? Ko'chada qolibdimi, ha? Ko'chada qoldim, ha? Tovba. Hay, hay. Men qizimni bermayman. Oling narsalaringizni. Men sizni shu umid bilan sizga qiz beraman degan edim, ha? Dehqon boyingiz cho'lda turgisi bor ekan, o'zi turaversin. Nima qiladi meni qizimni yo'ldan urib-a? Nima qiladi? Men qarang, ha kimni yo'ldan uribdi? Xola, aya, shovqin solmanglar, baqirmanglar. Nega shovqin solmas ekanman? Akan qizimni olib ketadi-yu, men shovqin solmayman. Voy, voy. Hay, quda? Quda demang. Hay, qo'shni. Bolaginam shuncha yil urushda yurib, o'z qishlog'ini, uyini sog'inib kelgan. Necha ekanki sog'inib kelgan kolxozni tashab, Mirza Cho'lga ketar ekan. Ot tovbay. Qizginangiz bolaginamni yo'ldan urgan, ha? Kerak emas qizingiz. Daraxtni silksa qiz yog'iladi, ha? Aya, aya, nima deyapsiz? O'ylab gapiring-a. Qoch-qoch, men hali hech narsa gapirganim yo'q. Yo'qol. Hey, menga qarang. Quda. Quda demang-a. Qo'shni, hech jahonda qiz bola ham yigitni yo'ldan urar ekan-da. Voy, hannega yo'ldan urmas ekan? Yigit bilgan gapni qiz ham biladi. Hozirgi qizlar ota soqoli ko'kragiga tushgan erkaklarni musobaqaga chaqiradi. Tavba, tavba. Traktor minadi. Ha, jinajil zamoni o'tib ketgan. Hozirgi qizlarning har biri bir jinajil. Boringki, Hafizani o'zi 10 ta jinajil. Menga qarang. Menga qarang, otini og'zingizga olmang, otini og'zingizga. Xola, yo'q, xola, shovqin solmanglar, baqirmang, xola, baqirmang. Menga qara, hali shu baqirishmi, a? Shu baqirishmi? Men qizimni kuyovga beraman, orzu havas ko'raman degan niyatdaman. Nahotki, Hafizani dehqonboyni bo'yniga qo'ng'iroqday osib qo'yaman u, dehqonboy qayoqqa ketsa, jarang, juring qilib ketaveradi degan. Hay, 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 hay. Qo'shni, men qarang. Og'zingizga qarab gapiring. Og'zingizga qarab gapiring, ha? Ha, dehqon boy tuyamidiki, bo'yniga qo'ng'iroq osadi, ha? Tuyami? Tuya. Nima? Tuya. Nima? Tuya. Shundoqmi? Shundoq. Shundoqmi? Xola, hozir urushmanglar. Hozir endan chiqib ketay. Yo, aya, yo, xola, urushmanglar. Ha, ko'zimga ko'rmang. Yo'qol. Menga qarang, ko'zimga. Chegim pushaymon bo'lasiz. Yo, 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 pushaymon bo'lmayman. Yo, aya. Xola, urushmanglar. Jon xola. Menga qarang. Tuya bo'lmasa Hafizani bo'yniga osiltirib olib ketmoqchi bo'ladimi? Nega bo'lmasa qizimni olib ketmoqchi bo'ladi? Qizimni yo'ldan urgan ham dehqon boyingiz, bo'ynimga qo'ng'iroqday osib olaman degan ham dehqon boyingiz. Anu haligi nima? Haligi Ozorboyga tajriba olib borganda yo'ldan urib xatlar yozgan edi. Xola, Ozorboy emas, Ozorboyjonga. Undan keyin tajriba olib borgan emas, tajriba almashtirishgan borishgan. Shoshman, shoshman. Xo'sh, nima deb yozibdi? Mirza Cho'lga ketamiz deb yozibdimi? Ha? Mirza Cho'lam gapmi? Kaf-kaf tog'lariga ketamiz degan. Yolg'on, yolg'on. Yolg'on xola. Yolg'onmi? Yolg'on. Yolg'onmi? Yolg'on, yolg'on, yolg'on. Yolg'on. Hozir xatlarni ko'rsataman. Olib chiqing xola, olib chiqing xatlarni. Hamra bu yugurgancha uyga kirib ketdi. Tavba. Mana yinamni olib ketarmish, ha? Yo'q, olib ketib bo'lsan. Tovbaydan ketay. Aya, tovba. Aya, xapomanglar. Keyin kelibchi, xolam bilan ikkovingizlarni birga olib ketamiz. Ha? Nima nima? Nima deyapsan san o'zing? Ha, cho'lda, cho'li biyobonda nima qilaman? Uyimdan ilon chiqibdimi? Yuqalab, qo'yingizga ketay. Mana,
mana xatlar. Hozir o'qib beraman. Mana. Mana. Qani? Qani? Mana. Qani? Qani beringchi. Qani ko'zim o'tmayapti. Omonjon, sen o'qiy qo'y, chep bo'l. Ha, o'qi, o'qi. O'sha Mirza cho'lga ketamiz degan joyini o'qigin. Hozir o'sha tilni o'qiyman. O'qi. O'qi. Qani? Ketayotgan kunim sizni. Ana eshiting. Ha, eshiting aya. Ketayotgan kunim sizni. Eshiting. Yana bitta o'tmaganim uchun achinaman. Voy, voy, sharmanda. Ya aya, bola, bu yoqni eshitinglar. Voy, qo'y, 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 qo'y. Hay, Omonjon, xariga ber, uxla bir yer. Hozir, hozir. Mana unisini o'qi, mana unisini. Ha, o'qi, hozir, hozir, hozir. O'sha Mirza cho'lga ketamiz degan joyini o'qigan. Ha, nima qilyapsan? Nima bo'ldi? Hay, nima bo'ldi? Aya xola, bunisi ham o'shanaqa ekan, o'shanaqa ekan bunisi ham. Yomon bo'ladi. Mana uni o'qi, mana Mirza cho'lni o'qi. Mirza cho'lni to'q o'qigan. Qani? Qani o'qi. Ha, qani? Ikkimiz kelsak, birgalashib yursak, dengiz bo'ylarida, Kavkaz tog'larida. Ye aya xola, bulachi Kavkaz tog'iga sayohatga borishmoqchi bo'lishibdi. Shuni aytgin bolaginam, sayohat. Sayohatni bilasizmi? Tushunmagan xotin ekansiz ko'ldingiz. Ha, biz tushunmaydigan bo'ldikmi? Qani, o'qi. Hozir mana bir yerni eshitdinglar. Kimiz kelsak. Birgalashib. Dehqonbo bilan Xabiza kiradi. Kampirlar ularning kelganini sezmay qoladilar. Xabiza o'z uyiga o'tib ketadi. Dehqonbo esa o'zini panaga olib kampirlarning gapiga quloq soladi. Qo'yingki, qo'yingki qo'shni, hammanglar qizginangizda, hammanglar Xabizada. Ha, qani ko'zginamga ko'rsinchi, men uni nima qilarman? Menga qarang, hammanglar dehqonboyda. Qani ko'rsinchi, nima qilarkin mana? Dehqonboy kampirlar yoniga keladi. Xo'p, endi ketay. Ha, hamma illat o'g'li. Yo, mani ko'zimga ko'rinsa, qani, ketinchi nima qilasan? Ha, nima gap, nima gap? Nima gap? Nima gap? Voy, xola, xola, hatto bekli, hatto bekli xola. Menga ber. Ha, to'g'ri. Nima gap? Tinchlikmi? Hayronman, aka, hayronman. Darrov aytibsan-da. Yo'q, aytganim yo'q, aka, aytganim yo'q. Ma'lumot berdim, xolos, ya. Ola. Nima gap? Aya, endi nima gap? Hey, yur desa ketaverasanmi, a? Kim aytadi seni yigitdim? Hey, qizimni boshini aylantirib, yo'ldan urib, men sizni shu umid bilan qiyoqlaman deganmi? Boshman, boshman qiyoqlaman deganmi? Sizlarga nima bo'ldi, a? Sizlarga nima bo'ldi? Sizlar rozi bo'lmasalaring, biz qayerga boramiz? Hech qayerga bormaymiz. Bo'ldimi? Bormaymiz. A? Ha? Eshitdingizmi, quda? Meni bolam onasini roziligiga qaraydi. Ha. Men hozir orani ochib qilaman. Qani? Qani bu gap avval bosh kimdan chiqqan ekan? Hay, bolam Dehqonboy. Hay bolam, menga qara. Xo'sh, vaqtingiz. O'g'lim. Xo'sh. Shu gap avval bosh kimdan chiqdi? Ha, qani gap? To'g'ri gapir bolam. Sizdan chiqqandir-ku sizdan. Hay, shoshmang. Nega mendan chiqsin? Avval bosh bu gap Komsomol siyezdan chiqdi. Siyez. Ha, undan ya. Keyin bu masala komsomollar majlisida ko'rildi. Xabizani majlisga siz boshlab borgandingiz. Jim tursangchi, bir pas jim tur. Nega men boshlayin? Komsomol bo'lgandan keyin majlisga boradida. Ha, bormay iloji qancha boradida, aylaning. Abkom vakili komsomollarni umumiy majlisida komsomollarni Mirza cho'lga yurishi to'g'risida doklad qildi. Ana, tushundingizmi, dakalat, dakalat, tushunmaysizmi bunaqa gaplarga? Axir, ayajonlarim, kolxozimizda-ku bir parcha yerni bo'sh qo'ygani ko'zimiz qiymaydi. To'g'ri bo'ladi. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Hech bo'lmasa oshqovoq, u ham bo'lmasa supurgi ekamiz. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri bo'ladi, to'g'ri. Xo'sh, Mirza cho'lda shuncha yerni qamish, qiyob bosib yotaveradim. Axir suv bo'lsa, traktor bo'lsa, hukumat bizga yordam bersa, xudo yo'l qo'ygan xatolarni tuzatadigan olimlarimiz bo'lsa, mana eshit, bolam, asoqiladigan bolam, asoqiladigan bolam, nimalar deyapsan sen, ha? Axir nima uchun Mirza cho'l Atlas yoki Shoki so'zanaga tushgan chipta yamoq bo'lib yotaveradi? Nima uchun Mirza cho'lga bormaymiz? Nima uchun yangi yerlar ochmaymiz? Nima uchun Mirza cho'lni obod qilmaymiz? Eshityapsizmi, quda? Ana eshityapsizmi? Avvalo o'g'lingizdan chiqqan hamma gapiyapsan o'zing. Xola, xola. Men majlisda bo'lgan gapni gapiryapman. Ha, majlisdagi gapni gapiryapti. Axir ayajonlarim,
ota babalarımız ku yerdi. Sudi, dağı hasratta otken ha? Ha? Şunday mı? Mana yer, mana su. Abkom vakili şunday digende, men Hafize'ge karadım. Hafize menge karab turgan ekan. İkovimiz cilmeyi içip koyduk. Oldun siz cilmeyi gendirsiniz da, oldun siz cilmeyi gendirsiniz da. Oldun men cilmeymesem, Hafize cilmeyerdi. Agar Hafize cilmeymesem, men cilmeyerdim de. Axir ayajonlarim, nega tushunmaysizlar? Mirza cho'lga hozir menga o'xshagan, Hafizaga o'xshagan kishilar juda, juda zarur. Aytmadimmi? Xudo hamma ilat tuzinaylar. Ana boshlaydi-da. Ayo, xola. Ha, Hafiza. Bormi? Jilmayib turgan ekan. Hamma ilat o'shaniga. Ha, ha, o'zi jilmayib turgan ekan-ku. Axir meni bolaginamga qarab. Qani, shoshmay meni o'zidan so'raylik. Hay, hay, bola. Dehqon boy, men qaram. Xo'sh, balki boram. Qal. Bormaysizmi bolaga? Yo'q, bormaymiz deyapman-ku. Sizlarga bir gapni o'qitirish uchun baqirib gapirish shartmi? Voy, onang o'rgulsin, boram. Oxir shu gapni tuzliroq qilib aytsang bo'lmaydimi, a? Hay, quda, borishmasa ekan. Ikkov ham borishmasa ekan, o'rgilay quda. Borishmasa ekan, aylanay quda. Ha, barakalla bolam. Hafizaxonga ham tushuntiring, nasihat qiling. Ha, aynalay bolam, Hafizaxon qayoqda qoldi? Uyda men bilan birga kelgan. A? Aynalay qudajon, borishmasa ekan. Ke bolam, ovqatingni icha qo'ygin, o'rgilay, onang o'rgilsin. Hay. Aynalay quda. Ha, mana bu narsalar. Voy, olib chiqib keting. Olam, sekin. Sekin. Ye, aya? Ha. Bu nimasi? Ye, hay, quda. Nima edi bu? Ah, voy. Haligi. Nima edi? Shamollatdan olib chiqib degan, shamollatdan olib chiqdi, aynalay. Ha. Voy, sho'rmi. Bolaginam hozir ovqatingni olib chiqib beraman, onang o'rgilsin. Eh, ayajonlarim. Yangi tilimiz chiqqan vaqtlarda-ku, chala-chulpa aytgan gaplarimizga tushunar edilaring. Hozir nega gapimizga tushungilaring kelmaydi? Dehqon boy aka, bo'ldimi? Rost bo'lishdimi? Ayam qanaqa qildingiz? Men uch kecha uch kunduz yig'larmikin deb o'ylagandim. Hozir sizni duo qilib o'tiribdi-ya? Bormaymiz. Sizlar rozi bo'lmasalaring bormaymiz dedim. Voy! Voy! Voy, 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 voy! Ha, jang ko'rgan yigitman demadingizmi? Bu jangda sabr taktikasini qo'llash kerak. Sabr qilsak, onalarimiz o'zlari bizga oq yo'l tilab kuzatib qo'yishadi. Hozir! Yaxshi! Keyin gaplashamiz, keyin gaplashamiz. Yaxshi! Voy, qarilib qursin bolam. Podadan ilgari chayin chiqarib seni ham xafa qilayozdigan onang o'rgilsin. Ha, aya, sizlar xafa bo'lmasalaring bo'ldi-da. Aka! Ha, ha, ha. Voy, hovliqmasang-chi? Devor egasi chiqdi aka. Xo'sh, klubga osib qo'yishibdi. Undan keyincha katta-katta xalqlarni ham chiroyli-chiroyli qilib Mirza cho'lga ketayotgan ilg'or komsomollar brigadasiga shon sharaflar bo'lsin deb qo'yibdi-ya. Bo'ldi, bo'ldi. Aka, nomilarni-chi chiroyli qilib yozib qo'yibdi. Bo'ldi, bo'ldi. Bor, ichkariga kir, ovqatingni ye. Bor. Aya, bir kunmas bir kun, meni ham nomimni akamnikiga o'xshatib, chiroyli-chiroyli qilib yozib qo'yadi. Mana ko'rasiz. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bosh ichkariga kir, qag'da gaplarni topib kelasan. Bolam, otingga astga tushgan bo'lsa, endi nima bo'ladi? Onang o'rgulsin. Bunda ilgariroq malisga ham tushgan edi. Endi nima bo'lardi? So'zimni qaytarib oldim. Otimni gazetadan o'chirib qo'yinglar deyman-da. Voy. Voy sho'rim. Hay, qandoq qilib aytasan? Ha? Ya nima? Ayam ko'nmayaptilar deyman-da. Ha, ayam ko'nmayaptilar deyman. Yo'q, yo'q, bolam. Unda demagin, bolam. Hay, o'g'lim, shoshma. Bu ham bir gapdi. Onang o'rgilsin. Xo'sh, maslahat. Shu Mirza cho'lni havosi menga yoqmaydi deb doktordan qog'oz yozdirib olsang qanday bo'lar ekan, bolam? Ayajon, qo'yingi. Kim etadi sizni tushungan xotin deb? Shu ham gap bo'ldimi-yu? Qo'yinga. Axir, jon bolam. Axir, avval boshin nega shundoq qilding axir, a? Shu yerda ham ikkining biri kolxozimizning ko'rki eding-ku. Urushdan orzini olib kelding, hadimiy paxta ham olarding. Bu ham ko'kragingda yashnardi-ku axir, a? Ayajon,
Orden degen narsa, olga karab yürgen kişinin kökregi de yaşınaydı. Olga yürümen degen kişi Mirza Cho'lga borish gereken mi? Neyi oylamasından iş tutasan akır, neyi bunu da aklasan? Nima qilay, urushga borganimda ku oq yo'l tilagan edingiz. Bu safar ham oq yo'l tilarsiz deb o'ylanmandi. Ha, urushning yo'rig'i boshqa edi. Unda seni el yur chaqirgan edi. Xo'sh, hozircha tabiatni mag'lub qilinglar. Cho'li biyobonlarni obod qilinglar degani meni chaqirgani emasmi, ayajon? Ha? Meni chaqirgani emasmi? Bola. Jon bola. Meni yana tashlab ketasanmi? Yana yavuz kalamam ona yarısı. Ayacan, ayacan. Nege sizini taşlak biterekken ben? Boramız, uy joy kılamız. Ana undan keyin kelip sizi, halamı birge hak etemiz de. Bo, hamur abu barı bıktı. Hafiz ana ham yuvar mıydı? Unga gap uxtırı bular mıydı? İyi. Men uxtırı olmasam, mana siz uxtırasız da ayı. Diye. Meni gapimga quloq solar mıydı? Ukasidan battar qaysar. Nega quloq solmaydi? 40 yil quloq solib kelgan odam endi quloq solmaydigan bo'lib qoldimi? Nima yomonlik qildingiz xolamga? Meni endi qarigan chog'imda agitator qilmoqchimisan? Aya, ayajon. O'zingiz agitator emasmisiz? Tushungan har bir xotin o'zi agitatorda, aya? Ha? Ye? Ye, tushunmagan xotinmisiz? Koyenge. Hey, şaşma balam, şaşma. Ben kara, hazır yapayım mı? Aya, agitator degen işini paysalga solmaydı. Borin, derhal yapayım. Şaşma balam, sen avukatını yiyip durgun, değil mi? Ketip olmayın. Adaşıp gitsem, kelip yap sorayım. Yaşı, balam. Yaşı. Yine karigen çoğumda bana agitatoram bu kaldı. Agitator degen ikilen miydi aya? Dehkan boy, uge kirip gittin. Halınısa, hamra bunun havlusu götadan. Kuda, kuda canu. Vay, ağır gelip kete. Vay, aynare man, tasadduk. Vay, aynare, kudam tane, aynare. Zerik kettim. Bir paskina lakla şelik. Keling jonim bilan qani bir yoqqa marhamat. Avvalo bo'lib ko'rpacha solib o'tirmang. O'tiring. Aynalay. Endigina bir piyola choy ichib yota qolay deyatdim. Qani dastaxon sol, nima qilasiz? Aynalay. Aynalay. Hafizaxon, qani choy nonlarni bu yoqqa olgin qizim. Quda. Hovlingiz biram bahavoki odamni joni kiradi-ya, aynalay. Ha, nimasini aytasiz? Bu Hafiza qoqboshni ko'rmaysizmi? Shunday hovlini tashab Mirza Cho'lga boraman desa ya, aynalay Qudajon. Endi Qudajon, hovlingiz bahavolikka bahavo yo'q, lekin Mirza Cho'li bundan ham bahavo joylar bor deyishadi, o'rgilay. Voy, aynigangga o'xshaysiz-ku. Mirza Cho'l yaxshi bo'lsa, o'g'lingizni yuboravering. Nima qilasiz? Meni qizimni yo'ldan urva. Nega bunaqa deysiz, a? Yo'q, Hafizani hech ham yubormayman. Shoshmang, shoshmang, quda. Tushunmagan xotinsiz-da. Ha, biz tushunmaydigan bo'ldikmi? Biz tushunmaydiganga chiqdikmi? Qachondan beri tushunadigan bo'lib qoldingiz, a? Qani ayting, qachondan beri tushunadigan bo'lib qoldingiz? To'g'ri. Siz ham tushunasiz. Lekin hamisha mendan keyin tushunasiz, o'rgilay. Nimani sizdan keyin tushunibman? Qani ayting, nimani sizdan keyin tushunibman? Qani ayting, nimani sizdan keyin tushunibman? Shoshmang, o'zingizni bosing, voy. Unaqa qisqalan qilmang-da, gapimdan adashib ketaman. Mana, gapimdan adashdim. Endi nima bo'ldi? Ha, yer islohoti. Hukumat boylarning yerini otilov bilan tortib olib, kambag'allarga berganda, bu harom degan kim edi o'zi? Aytgan bo'lsam ichimdan chiqarib aytganim yo'q. Qudratulloh Maxsummi gapini aytganman. Shunday bo'lsa ham yer olganmiz. Ha, oldilaring-ku. Lekin bizdan keyin oldilaring. Men hukumat shundoqlarmiz deb ishim bilan Leninni duo qilganman. Ha, mana shu mendan keyin tushunganingiz bo'ladi-da, jon quda. Qoyil kampir, qoyil. Baribir yer olganmiz, poshchiz qo'shchiga a'zo edi. Xo'sh. Paranish tashlaganda-chi? Qani? Paranish tashlaganda. Minis to'g'ri. Paranji nihoyat men sizdan bir
yilgina keyin tashadimi xolos? Yo, o'rgilay qudajon. 1.5 yil keyin tashagansiz. Ha, hisobdan adashmang. Xo'sh, kolxozga kirish tashi qil. Munisiga nima deysiz, aynan? Ertami, kechmi, ish qilib tushunganman. Tushunmay qolgan emasman. Tushunib kolxozga kirganman. Ana, o'rgilay, shuni aytaman-da. Men tushungan narsaga siz ham tushunmay qolmaysiz. Men hozir mana bu ishga tushunib turibman. Borib, siz ham tushunasiz demoqchiman-da, o'rgilay. Bobladi-ku kampir, bobladi-ku. Qanaqa ishga, qanaqa ishga? Endi o'rgilay, quda, anavi haligi nima? Ha, Mirzacho'l-da, Mirzacho'l. Ha. Axirjon quda, nega unaqa qilasiz, a? Nega tushunmas ekanman? Tushunib turibman, tushunmay o'libmanmi, a? Tushunmay o'libmanmi? Axir bitta qizim, orzu havas ko'raman deganimda meni tashlab ketsa, a? O'rgilay, quda, hay, quda. Qudajon, hamiga tashlab ketar ekan, borishadi, uy joy, mol hol qilishadi. Ha, undan keyin kelib bizni ham olib kelishadi, aynalay. Ham Mirza Sho'lga nima qildi? Ukangiz, Mavloniz shuncha yildan beri turibdi-ku. Ha, Mavloni yo'rug'i boshqa. G'ayrati juda ham baland, qo'li gul, toshga tegsa ham gulunadi. Shuni aytaman-da, o'rgilay. Hay, quda, Mirza Sho'lni ham gullatib yuborgandir, ha? Aynalay, qudajon, shoshma, aynalay. Bolalar ham borishsa, ukangizdan ta'lim olishsa, qani endi aynalay, yuring quda, Hafizani sindirib qo'yaylik, yuring endi aynalay ketaylik. Qani, hamrov bilan xolinsa ichkari uyga Hafizaning oldiga kirib ketadilar. Dehqonboy yolg'iz. Tuppa-tuzu agitator ekansiz-ku, yana adashib ketaman deysiz-a, aya. Ha, bo'ldi. Meni ishimga aralashaverma, hammasini o'zim to'g'riladim. Hafiza uydan yugurib chiqib, xolinsaning hovlisiga o'tadi. U daraxt yonida turgan dehqonboyga duch keladi. Dehqonboyga, bo'ldi, rost bo'lishdi. Hozir ikkalov yo'lga nima pishirsa ekan deb maslahat qilib o'tirishibdi. Ana, aytmadimmi? Sabr taktikasi qo'llanilsa, ana shunday bo'ladi. Mana endi Mirza Cho'lga borib, tog'ni talqon qilishimiz mumkin. Albatta mumkin. Iya, cho'lda tog' bo'larmidi? Darslikda cho'lda tog' bo'lmaydi deilgan. Darslikni ham o'zgartiramiz. Albatta o'zgartiramiz, Amonjon. Hadiza xonapa, aka, shu darslikni biroz qisqartirib bersanglar juda ham yaxshi bo'lardi. Ha, yaxshi, qisqartirib beramiz. Bor, ishing. Ha, haqqa. Bor, darsingni tayyorlab. Ye, ha, hop. Hadiza. Sal evimni. Yaxshi ashula ekan. Ha. Urush yillari chiqqan ashula. Urush yillari chiqqan ashula. Yeah.
O'sha 4 yil burun uchrashgan manzil. O'sha go'zal qirg'oq, o'sha so'lim joy. Yigit bilan qizni qarshilar anhor, kumush to'lqinlardan ko'rsatib chiroy. Tabiat tovushiga ergashib yigit, ovozi boricha qichqirar baland. Men endi bo'laman muhabbat, mehnat, yashash va qurilish zavqi bilan band. Qanday yaxshi she'r. Bu ham urush yillari chiqqan. Bir kun men frontda Sharqiy Prussiyada O'zbekistondan gazeta oldim. Qarasam, Hafizaxonning surati. Paxta dalalarining stahanipchisi hurmat belgisi ordeni bilan mukofotlandi. Uch norma bajaradi va hokazolar. Qanaqani? Eha! Voy sho'rim! Ish rasmchi fotograf dalada olgan edi. Afti boshim chang, sochlarim bir ahvolda. Xo'p kulgandirsiz-a? Bu suratga meni ko'zim bilan qarasangiz edi. Hafizaxon, men uchun tinch mehnat kunlari boshlandi. Men mana shu tinch va buyuk mehnat kunlarida sizga munosib yigit bo'lmoqchiman. Hali munosib bo'lganingiz yo'qmi? Aya, munosib yigit deyaptilar-ku. Xo'sh, o'zingizchi, o'zingiz. Voy, men aytmasam ayam qaytardilar-da. Voy, ayamlar. Xudo aylanay. Xolisa bilan Xamra bu uydan chiqadilar. Ularning har ikkisi ham bir-biridan xursand va mehribon. Kelin, kelin, xola, kelin. Sekin, sekin. Aynalay qudamdan, aynalay qudajon. Pilla poya qishayib qolibdi. Bilaman, aynalay quda bilaman. Sekin. Hay, o'g'lim Dehqonboy. Ha, bo'sh vaqtingda mana zinam tuzatib qo'ysang bo'ladi. Xo'p, xo'p, xo'p bo'ladi. Qani quda, qani bu yoqqa, bu yoqqa. Qani chiqing, aynalay, qani. Aynalay qudajon. Mana shu devonni cholgin ham urgandi. Ha. Panjalarini shundaygina tushuntiribdi. Ye, aya. Rahmat, meni cholim loy berib turganida. Ye, dehqonbek. Ye, ana xolos. Ye, aya. Rahmat, dadang loy berib turganida. Ye, aya, aya. Axir agitator degan o'zi qo'shilib yig'lamaydi. Hamma o'zini eski duolni quchoqlab o'tirsa. Yurt qachon obod bo'ladi? Mirza cho'rga boramiz. Baland-baland imoratlar quramiz ayajon. Ye, Habizxon opa. Moskvada qurilayotganga o'xshagan 20 qavat, 30 qavatli imoratlar qurasizlarmi aka? 30 qavat bo'lmasa ham, har qalay Moskva ko'rinadigan imoratlar quramiz. Hada. Qayer obod bo'lsa ayajonlarim, o'sha yerdan Moskva ko'rinadi. Ana xola. Cho'lni obod qilish savob o'rgilay. Albatta. Mayli. Izim ixtiyorlari o'zlarida bo'lgandan keyin men nima deyman? Boringlar, obod qilinglar. Ayajon. Amin. Amin. Lekin shu ish to'ydan keyin bo'lsa bo'lardi-da. To'ysiz, nikohsiz ikkovlari bir eshikdan chiqib ketsa qanaqa bo'larkin? El yurt nimadirkin, aylanay quda. Xola, xola. To'yni o'sha yerga borib o'tkazamiz. Sizlar borasizlar, Mavlon akam o'zlari bosh bo'ladilar. Ha, Mavlon bosh bo'lsa men nima ham deyman? Qan, amin. Lekin qizim, tog'ayni chizgan chizg'idan chiqmagin. Yo'q. Siz ham bolam Mavlonning maslahati bilan ish tuting. Ha, albatta. Har nima bo'lganda ham sizdan katta. Albatta. Bir kattani gapiga kir, bir kichini gapiga kirgin. Mavlon akam bizga ustoz bo'ladilar. O kishi Hafizaga tog'a bo'lsa, menga o'z akamda. Qani aynalay. Amin. Ammo gapni aytsam shuki, agar Hafiza tog'asinikida tursa-chi, siz boshqa joyda turinga bolam. Ayib bo'ladi ya, ayib bo'ladi. Ayish ham gapmi boshqa? Bolam, men omadi gapni aytyapman-da ha, omadi gapni. Xola, bu to'g'rida xotirjam bo'lavering. Men juda keng uzoqda turaman. Ha. Amin! Shaytonni bo'yni uzilsin. Alloh akbar. Iya xola, u shayton bo'lmagan gap-ku? Senga qolsa, xudoni ham bo'lmagan gap deysan-a? Voy! Voy! Ha? Voy o'li! Men nima qildim? Voy o'li! Voy o'lgan. Hozir fotoga berdim-ku. Voy aynalaylar,
nima qildi? Sopini brushetimdan chiqdi, voy shurim. Sopingiz qurzin. Mirza Chol Befoyon Sahro Ufqdan chiqib kelgan kanal Sahroning qoq bag'ridan yorib o'tgan Kanalning so'l qirg'og'idan yaqindagina tashkil qilingan Yangi yer kolxozning paxtazor dalalari ko'rinadi. O'ng tomonda esa hali to'liq o'zlashtirilmagan qo'riq yerlar yastanib yotibdi. Kuz fasli cho'lda yangi hayot bahori boshlandi. Mirza cho'lga ko'chib kelayotgan komsomol yoshlarning qo'shiqlari dasht ufqini yangratmoqda. So'rida yangi yer kolxozning mashhur brigada boshlig'i Mavlon aka ko'rpaga o'ranib yotibdi. U betob. Kolxozning sirtari Saltanat qo'lida papka ko'targan holda yugurib keladi. U Mavlon akaga Mirza cho'lga komsomol yoshlar kelganini aytadi. Mavlon aka betobiga qaramasdan Yangi yillarni o'zlashtirish maqsadida ko'chib kelgan komsomollarni kutib olish uchun chiqib ketadi. Mavlonakani ko'rish uchun kelgan kolxoz partiya tashkilotining sertari Odilov va kolxoz raisi Rahimjon aka uni uyidan topilmaydilar. Saltanat Mavlonaka pravleniyada komsomollar bilan gaplashib o'tirganini aytadi. Ular ham komsomollarni kutib olish uchun chiqib ketadilar.
Şu payt Mavlanaka Dehqonboy bilan Hafizani boshlab keladi. Tog'ayni uyi. Ha, durust, durust. O'z uying. Qo'qqatda qiz bo'lib qopsan, jiyan. Men ham Dehqonboy bilan kelarsan deb o'ylagan edim. Qani Dehqonboy, uyga kiraylik chirog'im. Hozir, hozir tog'a, hozir. Mulniki Dehqonboyning qo'ldagi chemadonlardan birini uyga qo'yib chiqadi. Dehqonboy qo'ldagi chemadonni yerga qo'yib, atrofga qaraydi. Ha, qanday biyobonga kelib qoldim deb cho'chib ketyapsan? Yo'q, tog'a cho'chiganimcha yo'q. Ha, Mirza cho'lga kelib cho'chib ketganlar ham bor. Ha, ilgarigi sen aytgan Mirza cho'l emas. Ilgari bu yerlarda giyoh ham emas edi. Odam kam, hozir ham odam kam, mashina kam, Farhod yo'q edi. Zovullar qazidim, ariqlar chiqardim. O, yo'l ustidagi teraklarni ko'rdilaringmi? Ha, ha, ko'rdik, ko'rdik. Men ekanman. Yaxshi. O, tutlarni ham ko'rdilaringmi? Ha, ha, juda yaxshi ko'ribdi. Men ekanman. Endi men bir dastaxon olib chiqay. Yo'q, yo'q, kerak. Yo'q, hojat yo'q, hojat bo'lmang. Voy, aytganicha esimdan chiqdi. Ayollar sizga sovg'a berib yuborishmi? Ha, aytganda quvani anoridan olib kelganim. Yo'q, men o'shani olib keling. Qani, qani mana oling. Bo'lmasa men bir samovar qo'yib yuboray. Yo'q, to'g'ri bo'lsin, men o'zim. Yo'q, hojat yo'q, hojat yo'q. Aha. Bu senga yoqdimi? Yomon emas. Ha, yaxshi ham emas, ha. Non ham non, non uvoq ham non. Kafalarda, yertolalarda turganmiz. Kolxozning uyi badavlat qilmaydi, paxta badavlat qiladi, to'g'ri. Mavlonni ham mavlon qilgan uy emas, paxta. Ha, Hafiza. Ha, to'g'ri, to'g'ri. To'g'ri, to'g'ri bo'ladi. To'g'ri, samovaringizni topolmadim, qayerda? Qana xolos. Kelmayin qishloqqa ketgandan beri men ham hech narsa topolmaydigan bo'lib qolganman. O, qazmoqni borib qaracha, u. Qayerda? Oho, pastda. Paxta meni ko'rganda yayraydi. Azamat kör, olmayınlar! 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 Mavlonni brigadasi qancha paxta berishligini senga aytmayman. Ko'saklarimdan o'zing bilib aloqa. Xo'sh, endi qachon dalaga chiqamiz? Men hozir desangiz ham chiqaveramiz. Qo'rqitdi. Qorong'uchisi. Nega? Parti org meni ko'rsa xafa bo'ladi. Nega? U bu yerda brigadirni o'z dalasiga qo'yishmaydimi? Tobim yo'q. Bezgakman. Partorga tot tuzalmagunimcha dalaga chiqmayman deb so'z berganman. Ya, bunday demaysizmi, tog'a? Shunday edi. Tog'a, yuring, o'zingiz samovaringizni olib bering. Ana xolos, hozir, hozir. Mollaga bilan Hafiza oshxonaga kirib ketdi. Dehqonboy uyga kirdi. Qo'ziyev kirib keladi. Pane ratna naranavato, jesu nas išo doma djela. Mavlanaka! O, Mavlanaka! Mavlanaka! Salam, Mavlanaka. Salam. Kechirasiz. Brigadir uydami? Shu yerda, men hozir chaqirib beraman. Yo, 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 yo. Xo'sh, keragi yo'q. Tura turaman, avar olmang. Xo'sh. Kechirasiz. Bu men sizni birinchi marta ko'rib turibman. Kolxozga yaqinda keldingizmi? Hozir kelib tushdik. Shunaqami? Shunday, shunday. Ha.
Kalay Mirza Çol. Hali hiç kayırlı aylanı kurganımızda yok. Hoş, bu frontta bogan mısınız? Ha? Siz şey bogan mısınız? Ya, ben ham bogan mı? Şuna kama. Ha şimdi. Çe tanış koyunu kımasa. Hoşumcan Kozi'yi. Dehkan boy. Hoşumcan. Dehkan boy. Sapyor. Artillerist. Ooo. Davay zakurim, zakurim padnoy. Davay zakurim. Tavarış moy. Hoş, bu frontta bogan bu seyiz. Faşistini kayır geçe kuvu bardıgız. Faşistki yetelmadım hake. İyi. Hoş. Şu kelişte kadamlap keldi yu, koçta yamar, şatalak aç başlı. Bukul uruş bogan yerlerde kurdum halas. Bütün uruşunu köprük sağlayış, köprük düzeltişine otkazdım. Nasıl bekende? Bu medaliyizge karaganda köprük sağlayışam canga varış ki okşaydı. İyi. Her köprükler sağladım ki, nemasın aytas. Bu da peşten kayttım. Ha, tüzük. Bu biz sağan köprüklerden otken durursuz ha? Men Sharqiy Prusiyadaydim. Başka tamam deyken. Şimdi. Hoş, Mirza Cho'ga qayerdan keldingiz? Bu yerga Andijon oblastidan keldim. İyi. Bu yerga ham boshqa yerdan kelgan ekansiz. Shunday. Hoş, bu siz o'zingiz qayerdan keldingiz? Men Samarqand oblastining O'zgarish qishlog'idan. Ha, yaxshi, yaxshi. Qishlog'imizni eski osib bilasizmi nima edi? Hoş, hoş. Siqa Tanga. Siqa Tanga? İlgari hop ajoyib nomli bo'lganmi? Siqa Tanga ya. Quloq soling. Qishlog'imizda bir boy o'tgan ekan. Hoş. O'sha boy mash samoqchi bo'lib usta yollabdi. Hoş, hoş. Ustaga haftasiga yarim tanga berar ekan. Hoş. Usta boyning qo'ldan haligi yarim tangani olarkanda uni olib kelib boyning xotinining birini qo'liga berar ekan. Yo, hoş. Nima qilsin endi u mahallalarda uylanish masalasi sal qiyroq emasmi? Boydoqchilik. Ya! Boy xotinni hali yarim tangani qaytarib olarkan, olib kelib ustani qo'liga berar ekan. Boring keling, o'rtishidan haligi tanga siqalanib ketgan ekan. Ya! Hoş, bu masjid bitibdimi? Qabul etsin aka. Tanga qo'lda qo'lga o'tib, o'tmasalanib ketgandan keyin masjiddan oroyilda qolib ketgan ekan. Ya! Ben kışlağımızda şey, ikide maktab, bitti kulüp sakın. Can dilim imara. Binakar mısınız? Can dilim binakarlık. Bugün karaysız ki, kok kuruk yer. Kurbakalar, kuvak, kuvak, kuvak kırıp sakın yurt. Ertanesine karaysız ki, loy taraşa. Bir gün gelip karaysız ki, bir tamanda Rayhan. Bir tamanda Cambul. Hava rang deraza püştü perde nazanın yor. lekin bu yerde... Hoş, bu yerde şur. İmaratını afatı bu sekere ge. Gap şur deymez ge. Hoş, gap ne madde? Kim koyayım? Tanışkan zamanı yadara hasret geçmeyin. Hoşumcan, eğer sabır kılsak, hava rang deraza ham buladı. Püştü parda ham bo'ladi. Aytgan de hali qanaqa yor dediyiz? Nozanın yor. Ya hoş hoş hoş. Ha? Saltanat. Silkinadı Majnun tol shoxlari egib ol. Shunday zamon kelganda ya. Yaxshish ko'rsatib qolay, shunday zamon kelganda yo. Sen xomish ko'rsatib qolay. Hoshimjon aka, lablaring lalu, tishing dur, ko'zlaring feruzaday. İkki beting qip-qizil xumdan da pishgan ko'zaday. Bilmasam bu, Hoshim aka qo'yversa hech nima yo'q. Uyga kirib ketdi. Dehqonboy uyga kirdi. Sizni so'rib esim ketdi. Hosh. Hozir shoshtiribman. İşim ko'p. Rais barg'iga telefon qilishim kerak 1. Omborga borishim kerak 2. Agronom meni kutib turibdi 3. 4-inchisi nima edi-ya? Ha. Kechqurun soat 8'da komsomollarning majlisi bo'ladi. Siz Hafizaxonga aytib qo'ying, xo'pmi? Yaxshi, xo'p, men aytib qo'yaman. Xo'p. Saltanat xon. Kechqurun majlisda birga o'tiramiz, ha? Xo'p. Hoshimjon,
Bu Nozanın yarı tayyordan borga o'xshaydi-ku. Nozanın yar borlikka ku bora aka. lekin bo'g'ilib ketasan kishi. Xo'sh, nega bo'g'ilasiz? Bo'g'ilmasdan bo'ladimi? Xo'sh. Men binokorman. Xo'sh. Kolxozda binokorlik ishi dumi xurjinda bo'lgani uchun kelganimdan bahsga paxtada ivirsab yuribman. Xo'sh, xo'sh. Chunki men paxtani bilmayman. Nega desangiz, men binokorman. Rostini aytsam, yomon binokor emasman. Xo'sh, xo'sh. Kolxozning bir vagon nor taxtasi bor. Xo'sh. Şu her ko'rganda yüreklerim eskip gitti. Hoş nega? Yaman taklanganlar. Şunu brigadirga aytdim. Aka, ikkita odam bering mi de yaxshilab taklap qo'ying. Hoş brigadir nima dedi? Yen nima derdi, ana dedi, mana dedi, bir durustroq javob bermaydi. Hozir bir gaplashib ko'rmoqchiman. Agar yo'q desa, raisga ora arz qilaman. Partorga urib dod deyman. Hoshimjon, bu brigadirigiz Mavlon akami? Hada, nima, taniydilar. Mavlon aka meni qaylog'imni tog'asi bo'ladi. Salomat usullar. Hoshimjon, Hoshimjon. Labay, labay. Bu Mavlon aka yaxshi brigadir deyular. Men ham shuni aytayapman-da, juda yaxshi brigadir, juda balad brigadir. Oshxonadan Hafiza Faqir ko'tarib chiqadi. Salom. Qayliqlarimi? Shunday. Durust, durust. Kechirasiz. Suvni qayerdan olasizlar? Suvnimi? Suvni kanaldan olamiz. Menga kerak, men olib keliraman. Yo, biz o'zimiz olib keliramiz. Birga boramiz. Qani menga. Bu tomongamidi? Ha, mana men hozir aytib beraman. Hozir to'g'riga tushasizlar. Undan keyin o'ng qo'lga burilasizlar, keyin chap qo'lga burilasizlar. O'shadan topib olasizlar. Dehqonboy Faqirni Hafizaning qo'ldan oladi. Ular kanalga qarab ketdilar. Mollana kekiradi. Kutaman, kutaman. Nima to'g'risida gapirishim kerak edi? Ha. Chi. Taxta. Taxta. Yo'q, paxtaga uquvim yo'q. G'ish. Ha, g'ish jinnisi. Ishlar qalay? Daladan keldingmi? Keldim. Men yo'q, ishlar qalay boryapti. Boryapti. Ko'sak teryapsanlarmi? Teryapmiz. Sen o'zing qancha terding? Terdim. Yana 50 kilo tergandirsan-da. Ha? Paxta desa, saratomda qo'lingiz sovib qotadi. Yo, bola aka, bugun 50 kilo terganim yo'q. Ha, ko'p terdingmi? Qancha terding? Qani aytchi? Bugun 43 kilo terdim. Ming la'nat esiga. Paxtaga uyqum yo'q bo'lgan ekan. Qo'ziyev, shuni yoding nimada o'zi? Taxtada. Ming la'nat. Keling, ikkita odam berib shuni yaxshilab taxlab qo'yay. Kecha g'ishdan tekkandi. Bugun taxtadan tegibdi endi-da. Bo'lgan ekan, ikkita odam bering. Menga taxta emas, paxta kerak. Paxta tushundingmi? Shunda yaxshi taxtalarni o'tib ketadi bo'lgan ekan. Qoch, boshimni aylantirma. Ey Qo'ziyev, davay. Berki menga qara, berki qo'rqma, berki ber. Qo'sh, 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 qo'sh. Sen kolxozga nimaga kelgansan, ha? Mirza cho'lga nimaga kelding? Raisga aytaman, ertaga yo seni kolxozdan haydasin. Mayli-yu, taxtalardan o'tiladimi olar ekan. Ertaga emas, hoziroq borib aytaman. Meni brigadamda 43 kilo ko'sak tersin. Mavlonni brigadasida 43 kilo ha. Paxta desam, taxta deydi, takasalta. Kim takasalta? Sen takasalta. Yo, bo'lar ekan, og'ziga qara. Shaxsimga borib g'ishlini tersanchi, Mirza cho'lga kelishni senga kim qo'yibdi? Mavlonaga jahl bilan chiqib ketdi. Saltanat kirdi. Ketaman. Kolxozdan ketaman. Mirza cho'ldan ketaman. Butunlay ketaman. Nega? Qayoqqa? Odamlar kelyaptingiz, ketasizmi? Ketaman dedim, butunlay ketaman. Qo'shim aka. Qo'shim aka. Ketaman. Qo'ziyev jahl bilan chiqib ketdi. Saltanat uning orqasidan qarab qoladi. Ketaman. Butunlay ketaman. Hoy, men endi nima qilaman? Kolxoz partiya tashkilotining sertari Odilov kirdi. Xo'sh, Saltanat, nima qildi senga? Nima bo'ldi? Nega yig'layapsan? Xo'shmi kim ketarmish? Qo'ziyevmi? Qayoqqa? Mirzacho'ldan ketarmish. Butunlay ketarmish. Kutmagan edim. U yaxshi komsomol edi-ku, ha? Voy, bilam yaxshi edi. O'zi qayerda? Top kelgin, o'zim gaplashaman. Odilbek aka, bir gaplashing, o'zing gaplashing, jon Odilbek aka. Ey, shoshma. Mana bu kim? Mavlon aka jiyanim? Ha. Ana uning kuyovi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, yig'lama, bo'ldi. Yo, ha, nima gap, nima gap? Yo, yo, hech gap yo'q. Tanish qo'ylar bizni partok. Odilov. Hafiza. Dehqonboy. Xo'sh, qanday yaxshilab o'rnashib oldingizmi? Rahmat. Rahmat, rahmat, o'rnashdik. Hafiza tog'asinikida turadi. Men yotoqxonaga o'rnashdim. Kechirasiz, men suvni tashlab chiqay hozir. Yaxshi, yaxshi. Hozir kechirasiz. Bu yerdan suv juda ham uzoq ekanda. Uzoq. Ammo bilasizmi, kanaldan qishloqqa quvur yotqizilsa bo'ladi. Ha-ha.
Ama kıyın, o da bir yetişmeydi. Mayınlısılar kendilerine yardım verirsler de. Bu mesele çelbette. Cidde yaşı. Bu Mavlanakam kanlı, ha Mavlanakam. Ben hazır çıkamam. Bu Mavlanakam gizmeyenge bugün yataman diye söz vergendi. Ozu yakşı brigadir o. Hani ozu giz bile size ha? Ha. Koş kalay, Mirza Çol sizge yaktı mı? Ne madizem böyledi? Mirza Çol menge yakmadı. Sizge? Menge ham. Ne gördün bu işi? Bilesiz mi? Uzbekistan, Atlas, yok şahı sözüne ha? Amırızı çöl bana şu Atlas, yok şahı sözüne geçişken çipte yamak. Men bu gapni manasiga tushunmagan ekanman. Mana endi kelib o'z ko'zim bilan ko'rib turibman. Biz cho'lni shoy so'zanaga aylantirish uchun hali ko'p ishlar qilishimiz kerak. To'g'ri, juda to'g'ri. Kechirasiz. Men bir narsa iltimos qilmoqchi edim. Xo'sh. Shu biz Mavlanakani brigadasida ishlasak, hujumda tajribali komandir yaxshi bo'ladi-da. Mirza Cho'lga hujum qilmoqchisizlar, ha? Ha, Mirza Cho'lga hujum qilmoqchimiz. Yaxshi. Men raisga aytaman. Birga aytamiz. Rahmat. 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 Ammo bilasizmi, ba'zi bir odamlar chekinmoqchi. Ne? Komsomollardan? Ha, komsomollardan. Kim kim? Ha, sizlardan biroq kelgan, Qo'ziyev degan. Qo'ziyev? Haligi yigit-a? Hoshimjon Qo'ziyev. Hoshimjon Qo'ziyev. Yo'q, unday bo'lmasa kerak. Hali men gaplashgan edim. Xo'sh. O'zi binokor ekan. Paxtani uncha bilmayman deydi. Binokorlikdan gapirsangiz ko'zlari yonadi. Kolxozda taxtasi bor ekan. Noto'g'ri taxlangan ekan. Shu chirib ketadi deydi. Shuni boshqatdan taxlash uchun Mavlon akam bilan gaplashgani kelgan edi. Mavlon akani oldigan. Ha? Mavlon akani oldiga. Taxta to'g'risida. Taxta to'g'risida. Ha, shuning uchun ketaman degan ekan-da. Mavlon aka paxtadan boshqa narsani tan olmaydi. Demak, Hoshimjonga su shilka soldirish kerak ekan. Juda yaxshi bo'ladi. Xo'sh, o'zingiz nima ish qilardingiz? Men paxtakorman. Keyingi vaqtda brigadir edim. Bu yerda, bu yerda nima qilmoqchisiz? Biz bu yerga katta niyatlar bilan kelganmiz. Eshitsak mumkinmi? Mumkin. Men urushdan qaytishda Toshkentga tushdim. Qizil maydonni ko'rdim. Navoiy teatrini ko'rdim. Navoiy ko'chasi bo'ylab to'g'ri eski joyga chiqib bordim. Eski joyni bir tomoni bog, bir tomoni stadion, kino, teatr. Hayron bo'ldim. Buni nimasi eski joy? Nima uchun eski joy deyishadi? Ha, bu eskidan qolgan ot. Ha, balli. Bir vaqti kelib Mirza Cho'l ham ana shunaqa eskidan qolgan ot bo'lib qolsa. Mirza Cho'lga kelgan kishilar bu yerni nimasi Mirza Cho'l? Nima uchun Mirza Cho'l deb aytishadi desa. Meni orzum, bizni orzumiz ana shu. Shu. Yaxshi orzu. Kolxoz raisi Rahimjon aka kirdi. Hoy, kelinglarmi? Shatoq. Xo'sh, Mavlonaka yotib qoldi. Ha? Nima? İdaraya kelganda birdan bezgak chiqib yotib qoldi. Hozir qayerdalar? İdarada. Voy, men kimni bo'lmasa? Dehqon va shoshmang. Hop, hop. Habizaxon, siz tez boring, tez. Qo'shlar aka. Doktorga odam yubordingizmi? Yubordim, Qo'ziyevni yubordim. Hay, Mavlonaka bu yerda yotmaydi ham, tuzalmaydi ham. To'g'ri. O'rta Odilov rayon kasalxonasiga yuboramiz. Ya, rayondan qochib keladi, uni Toshkentga jo'natish kerak. Axir shunday dolzarb vaqtda yaxshi brigadirni yotib qolishini qarang-a. Rajab aka. Ha? Rajab aka. Rajab aka. Xo'sh, doktor keldi. Ha, barakalla, barakalla. Kafa qo'yib yotish kerak dedi. Mana, aytmadimmi? Mavlonaka tuzalib kelguncha brigadirlikka hayronman endi, kimni qo'ysa ekan? Dehqonboyni qo'ysak-chi. Dehqonboy? Menimi? Jon aka. Jon aka qo'ydi. 3-4 kun bo'lsa ham yelkanga olib o'tiksin.
oradan 2 hafta o'tdi. Kolxoz daladagi butun hosilni yig'ib terib oldi. G'o'zapoyalar yig'ib olingan yerlarni traktor shudgor qilmoqda. Mavlon aka Toshkentda davolanayotgani uchun uning brigadasiga vaqtinchalik dehqonboy boshchilik qiladi. Komsomollarning g'ayrat va tashabbusi natijasida bu brigada paxtani muddatdan oldin yig'ib terib oldi. Planni birinchi bo'lib bajardi. Mana bugun hamma dalada. Kolxozchilar zavorlarni tozalamoqdalar. Ayniqsa komsomol yoshlar mehnati o'rnak ko'rsatmoqdalar. Biz ular orasida Dehqonboy, Hafizda va Qo'diyevlarni ham ko'ramiz. Dehqonboy bilan Hafiza, kolxoz raisi Rahimjon aka va partor Odilov yoniga kelib, raport beradilar. Partor rais, raport berishimiz mumkin. Hamma eski zavodlarni tozalab bo'ldi. Hammalaring Braulev nomidan tabriklayman. Qani boringlar yoting, uxlanglar endi. Qani yigitlar, ha, ertalab yangi zavodlarni qazishga yaxshilab tayyorlaning. Qaltarak. Yur, men bilan birga sport kelsin. Ha, yuring. Rahimjoniga bilan saltana chiqib ketdi. Xo'sh. Hücum devam etyaptı ha? Hücum bütün front boylab devam etyaptı. Bütün front boylab. Şunday. Ha? Juda yaxşı. Ha, aytganday Hafizaxon. Hoş hoş. Bu ipakçilik brigadası doğrusu o'ylab ko'rdilaringmi? Ha, ikkita kruzot tashkil qilishga to'g'ri keladi. Ha, kampirlarga aloqada. Kampirlar demay, o'rta yosh chiqonlar. Kampirlarda. Ha, o'rta yosh chiqonlar. Ha, bo'ldi, bo'ldi. O'rta yoshli juvonlar. Ha, xo'p, o'rta yoshli juvonlar. Ular rosa deng. Ha, ha. Ha, unda o'zingiz brigadir bo'lasiz. Menmi? Ha. Yo'q. Ha, ha. O'ylab ko'ramiz. Ha, nima? O'rta yoshli juvonlar. Xo'sh, yana nima? Ey Sabirjon aka, ish shu qadar ko'pki, nimadan boshlashingni bilmaysan. Ha, ovqat yuvolaringmi? U keyinroq, keyinroq. Ana shundan boshlash kerak. Xush kelibsiz, mard yigitlar, Mirza Chul sahrosiga. Anjonliklar. Ham qishloqlaringizmi? Shunday. Bugun uyqu yo'q. Ah. Ertagi hujumga tayyorgarlik ko'rishyapti. Shunday. Ertagi hujumga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Ey Sobirjon aka, Mavlon akani yotib qolgani yomon bo'ldi. Yangi yer ochishda bizga katta yordami tegardi. U tajribasi bor, yerni tilini biladi. Endi biz bu yerga yangi kishilarmiz. Mirza Sho'lda bir vaqtlar hamma, hatto Mavlon akani o'zi ham yangi edi. Mana sizlar yangi bo'lsalaring ham yangi masalalarni ko'taryapsizlar. Ha, aytganda Dehqonboy. U ana u botqoqlarning tomonidan oladigan zo'r bor-ku. Ha, shuni men agronom bilan gaplashganda bir gap chiqib qoldi. Xo'sh, xo'sh, qanaqa gap? Yuring, uyda plan bor, ko'ring. Ana shu zo'rni yuqoridan olib o'tsak-a. Juda juda yaxshi bo'ladi. Sobirjon aka. Xo'sh, bu ekskavator masalasi nima bo'ldi? Ekskavator? Ha, bo'ladi. Bo'ladi. Odil bilan Dehqonboy uyga kirib ketdilar. Uzoqdan saltanatning ovozi eshitiladi. Odil aka, ha, Odil Saltanatxon, bu yerdan qanib yaqin kiring, shedimmi? Xo'sh, bilasiz. Saltanat Hafiza bilan uyga kirib ketadi. Shu onda Qo'ziyev paydo bo'ladi. U saltanatning ovozini eshitib, bir chekada kutib turadi. Saltanat uydan qaytib chiqdi. Voy, ma'lumotlarsiz. Qayoqlarda yuribsiz? O'zim har joyda men ko'nglim senda duray degan ekan shoir. Qanaqa shoir ekan? Ko'nglini suyganiga tashab o'zi har qayoqlarda yuraverar ekan. Shoirni suyraversin. Mana men keldim-ku. Kelganingiz ma'lum emas. Ha, aytgancha
O'tgan yakshanba kuni selsoveti sekretari bilan nima deb laqillashtirgandingiz? Ha, yo'l to'g'risida. Yo'l to'g'risida xir-xir kulmasdan gaplashib bo'lmas ekan? Ya bu yo'llarni o'zing ko'rding-ku. Turgan bitgani kulki. Doqara-doqara. Xo'p, mayli. Kecha nima to'g'risida gaplashtirgandingiz? Kecha taxta to'g'risida. Ha, taxtani ham turgan bitgani kulgi ekan-da? Yo'q, yig'i. Saltanat. Joningga jonimni qoqay. Voy, qo'limga tegmanglar. Ishlarim chatag'in chiqadi borasiz. Voy. Bu telegramma. Agronom. Mana bu svodka, mana bunisi men, mana bunisi siz. Shuya. Voy! Esimdan chiqib qoldi. Ranjaligim so'ragandilar. Nega? Voy, sizni brigada qilishmoqchi. Qanaqa brigada? Binokorlik brigadasi tashkil qilinadi. O'shanga sizni brigada qilishmoqchi. Ha? Voy! O'shan. Vadasio tra la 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 Xo'ziyev xursand bo'lib chiqib ketadi. Ishlarim chatag'in chiqadi vardi. Telegramma 1, agronom 2, svodka 3. Saltanat. Voy! Mavlana aka. Mavlanaga kiradi. Uning qo'lida shemadan, u uyiga tomon assasiga yurib boradi. Axir siz Toshkentda kasalxonada edingiz-ku? Men Toshkentda kasalxonada edim. Yetar shuncha yotganim. Nega bemahalda yuribsan? Nima uchun uxlamading? Hali hech kim uxlagani yo'q. Hech kim uxlagani yo'q. Ahvol chatoq degin. Ko'sak ko'pmi? Juda ko'pmi? Yo'q, Mavlana aka. Dalada bir topam ko'sa qo'ygan yo'q. Hammasini yig'ib terib oldik. Menga tasalli berma. Tasalli berishda doktorlardan, professorlardan usta emassan. Tasalli berayotganim yo'q, telegramma bermoqchi edim. Telegramma? O'zim kelganim yaxshi bo'libdi-da. Yo'q, Mavlana aka. Planni bajarganimiz to'g'risa telegramma bermoqchi edim mana. Qani? Voy, men Hafizaxonga borib aytay. Kirma. Mavlana telegrammani chiroqqa solib o'qiydi. Saltanat chop chiqib ketadi. Hafizaxonga kimga borib aytay? Hayrat, yig'ib terib olishibdi. Qanday bo'ldi? Menga tasalli berib yozgan gaplar bo'lmasin ta. Ha, tezroq tuzalib keling. Uydan Hafiza chiqadi. U Mavlonni ko'rib hayron bo'lib qoladi. Voy! Tog'a, sog'ayib keldingizmi? İki haftadan keyin eshitdik-ku, tog'ajon. Voy, qanday yaxshi bo'ldi. Sekin shovqin solma. Doktorlarni sestralarni shovqindan quloqimda quloq qolgani yo'q. Endi sen ham bormisan? Qani o'tir. Saltanat qayoqdagi gaplarni gapirdi. Qanday? Xo'sh, brigadaning ahvoli qalay? Ko'saklarni yig'ib oldilaringmi? Voy tog'a, ikki o'say qolgani yo'q, sizni brigadangiz birinchi bo'lib bajardi. Rostdanmi? Saltanat rost aytgan ekanda. Rost? Telegramma rost ekanda. Rost tog'a. Ikki hafta kasalxonada yotib, ikki hafta dunyo ko'zimga qorong'i ko'rindi. Brigada ko'saklarni yig'ib ololmasa, ko'sak nobud bo'lsa, yildagi obro'dan mahrum bo'lsa. Tog'a, biz qo'yarmidik? Barakalla jiyan. Mana doktor qilmagan davoni senlar qildilaring. Xo'sh, qani gapirchi. Kolxoz bo'yicha necha sentirir? Meni brigadam bo'yicha necha sentirir, ha? Kolxoz bo'yicha 27. Sizni brigadangizchi 35 sentirdan. Ha. Voy, men hozir Dehqon bo'yicham chaqirib chiqay. Uydan Odilov, Dehqonboy va Hafiza chiqadi. Salom. Sog'sayib keldingizmi? Yaxshi. Salom, Mavlana aka. Yaxshimisizlar? Salomatmisizlar? Salomat. Ha, muddatdan oldin kelibsizlar. Hozir kolxozda hamma ish muddatdan oldin bitkazilyapti. Qani o'tiringlar, o'tiring. Rahmat. Brigadirni yo'qlab telegramma yuborasiz. Kechirasiz Mavlana aka, telegrammani o'zim yuborishim kerak edi, ish bilan ovora bo'lib, shundan esimdan ko'tarildi. Nega? Oldim. Mana. Darov oldingizmi, ha? Saltanat yuborgan telegrammadan oldim bora. Muddatdan oldim deganidan oldim. Qani xo'sh, gapiringlarchi. Meni brigadam birinchi bo'lib planni bajaribdimi? Qara, aytsam ishonmaysiz. Mana u dehqonboyga qulluq qiling, dehqonboyga.
Dehqon boyga? Ha, siz o'rningizni bosib turdi. Yo'qligingizni bilintirmadi. Malades, malades. Endi Mavlon aka, qo'limizdan kelgancha harakat qildik. Ha, Mavlon aka, biz yana bir ish qilmoqchimiz. Ha? Sen qilmoqchimisan? Yo'q, brigadir keldi. Endi hamma ishni brigadirni o'zi qiladi. Axir yo'q, siz gapga quloq soling. Biz ishdan gaplashmaymiz. Ertaga gaplashamiz. Voy, axir biz ertaga to'g'ri. Og'ayin bir narsa deganiga xop deyishga o'rganchiyam, tog'ayni pisand qilmasang, brigadirni pisand qil. İki hafta kasalxonada yotib, 2 yil dalada ishlagandan battar charchadim. Qo'y, bugun bir dam olay. Meni brigadam birinchi o'ringa o'tibdi. Vaqtim chop. Bir kecha ash qilaylik. Agar meni desang, mana bu mehmonlarni desang, bir ziyofat qilgin. Qani, tur. Shoshma, Hafiz. Mavlon aka, ziyofat qoshmaydi, keyinroq bo'lar. Nega? Mavlon aka, hozir mavridi emas. Shundaymi? Xo'p. Zorimiz bor, zo'rimiz yo'q. Kelinglar, qo'yinglar, nima qilasizlar brigadani xabar qilib? Birpas dam olaylik, o'tiraylik, kelinglar, o'tiringlar. Bormisiz, rais? Qani yur, vinodan olib chiqaylik. Yuring, yuring. Hadi. Maydon aka, o, Maydon aka, o, Maydon aka. Yes, salom bo'lsin aka. Bu hali ham shu yerdami? Tuzalib kelibsiz-da, ha? Bu takasaltayni haydamabsizlar-da kolxozda. Mavlon aka, Qo'ziyevni unaqa demang. Ya, u takasaltang emas. Dehqonboy, sen jim o'tir. Hozir sen brigadir emas, brigadir men. Bu brigadani ham, brigadirni ham obrusini tushirib yuboradi. Rais, buni masalasini hal qilish kerak. Endi Mavlon aka, axir har bir ko'katni ham o'zi suygan tuprog'i bo'ladi-da. Mavlon aka, siz Qo'ziyevni bilmas ekansiz. Kim? Menmi? Mirzo cho'lga kekkayib kelib qiyillab qochgan bunaqangi jo'ja xorozni ko'pini ko'rganman. Ketmonga tobi yo'q. Paxta tisa taxta deydi. Shundaymi? Endi Mavlon aka, paxta ham kerak, taxta ham kerak-da. Ana, ko'rdilaringmi? Yana do'xam qiladi. Mavlon aka, bu kolxoz paxta planining muddatdan ilgari bajarilishiga buning taxtasi ham katta yordam bergan bo'lsa, bunga nima deysiz? Uni solgan suv shilkasini ko'rdingizmi? Suv shilka? Qanaqa suv shilka? O, shunaqa suv shilkaga joningiz rohat qildi, Mavlon aka. Qo'ziyev, ha? Ha, mana shu takasaltang. Shunaqa hunaring ham bormi? Binokorlik ham hunarmi? Endi haliga taxtalardan o'tmasin dedi-da. Biz Qo'ziyevni brigadir qilib tayinlasak deyapmiz, Mavlon aka. Qanaqa brigadir? Endi paxtani bilmasa, taxtani, g'ishni biladi. Bir binokorlik brigadasi tuzmoqchimiz. Ana shunga brigadir qilib tayinlasak deyapmiz. Ha, shunga brigadir bo'ladimi? Bu g'ish taxta deb hammani ishdan qo'ymasin ta. Ha, yo, yo, bunga hammamiz butun kolxoz yordam berish kerak. Qanaqami? Ha, shunaqa, qani, qani yarashinglar. Qani, sen bizga yordam beribsan. Kel, biz ham senga bir yordam beraylik, yarashaylik. Ha, ha, mayli. Qani, o'tiringlar, o'tiringlar, o'tiringlar. Qani, o'tiringlar. Xabiza vino olib chiqadi. Dehqonboy unga qarashadi. Qo'ziyev, labay, o'tir uka, kosa gullik qil. Qo'limdan kelarmi kin? Ha, kelaver. O'zim o'z qo'lim bilan tarvizdan solganman. Tarvizdan? Oho, qani qalgan. Xo'sh. Nima deb ko'taramiz qani? Ha, endi birinchi qadahni peshqadam brigadirning sog'lig'i uchun deb ko'taramiz-da. Ha, qulluq, qulluq, qulluq. Sizning sog'lingizga. Yarashganimiz uchun. Safga qaytgan komandirning sog'lig'i uchun. Ha, qulluq, qulluq. Boja oshirib yubordilaringku, bay, bay, bay. Nima? Yo'y, ajoyib tarvuz ekanda, urug'ini qatta olgansizmi? O'sh. Kolxozimiz uchun. Oq oltin uchun. Ha, oq oltin uchun, to'g'ri, to'g'ri. Oq oltin uchun. O, jiyan. Ha, bu suv ovqating bormi yo'q? Hozir, hozir, hozir. Ye, mana bu. O, qatiqni qarang-a. Ye. Xamir tamoq ekanda, ha. Ha, bozor olib beringlar, bizga to'g'ri kelmaydi. Nega? Xamir tamoq semir turib boradi. Ranjon. Kel, kel. Yo, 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 bozor o'zi. Ranjon. Sen qatiq qilib beraman. Ha, kel, do'kon ruxsat bermagan. Qani, oling. Qani, oling. O'rtoq deylik. Qani. Murchini qarang-a. Ha? Bu murcham bor ekanmi, ha? Ha, mayli, mayli, olaverdi, olaverdi o'zlari. Piyozni sirkaga o'ldirganicha yaxshi o'pdi-da. Qanday bor ekanmi? Ha, mayli, mayli, olaverdi, olaverdi. Qani. Ey, voy, jizam bo'lmay ketdik-a. Ha, keling endi, semirsam yana yarim kilo semirarman. Ha, keling, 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 keling. Qani, qani, oling, oling. Buyuk, buyuk. Planni bajargan kolxozimiz uchun. Qani,
altın üçün. Şaş beyler. Bitti yengisi var. Kan, ne oldu? Hey! Oz yaratkan zamanımız, umrımız baki, umrımız baki. Toplanıptır aşnalarını yakın yıravi, yakın yıravi. Doldurup koyu kadarlarını yayrasın güya. Hey! Haklar azot vatan abot amma vakti ya. Doldurup koyu kadarlarını yayrasın güya. Hey! Haklar azot vatan abot amma vakti ya. Gel. Hatta meni brigadam ro'yxatdan ham tushib qoldi. Nega qani? Xo'sh, 9-chi brigada brigadir Dehqonboy. Brigadir Dehqonboy emas, Mavlon aka? Nega endi? Axir men 2 haftadan beri Dehqonboygam yo'q. Unda Mavlon aka yo'q edi-da. Darrov tuzating, darrov tuzating. Katta xato qilibsiz, darrov bo'yingizga oling. Kechirasiz Mavlon aka. Katta xato qilibman, boshqatdan yozaman. Uncha katta xato emas shekilli, a? Ha, xatosi yo'q. Men xafa bo'layotganim yo'q. Xafa bo'ladigan joyi yo'q. Qo'ziyev, davay. Ashuladan oluka. Hozir. Taklif bor. Xo'sh. Mana shu piyolani paxtani muddatdan oldin bajargan, zovullarni muddatdan ilgari bajargan Dehqonboyni brigadasini salomatligi uchun ichamiz. Axir nega unday deysiz, to? Sizni brigadangiz-ku, Mavlon aka? Yo'q, men bu ishlar bo'layotganda kasalxonada dori ichib yotgan edim. Mavlonni brigadasi yangi yer ochadi. Plandan tashqari yangi yer ochadi. Mavlon aka, hali hech narsadan xabari yo'qqa o'xshaydi. To'g'ri, biz sizga hamma narsa to'g'rida gapirmoqchi edik. Ha, biz plandan tashqari yangi yer ochish masalasini ishlab chiqqanmiz. Pravleniya tasdiqlagan. Ha, ertalab yangi zavurlar qazgani dalaga ishga chiqadi. Shunday. Ha, shunday. Dehqonboy komsomollarni yangi hujumga boshlaydi. Dehqonboy? Ha. Brigadir biyoda qolib Dehqonboy boshlaydimi? Mavlon aka, men sizga hozir hozir tushuntirib beraman. Tushuntirib ber. Bilasizmi? Biz ishni ho anavi bedapoyani nar yog'dagi batqoqlikdan boshlamoqchimiz. Bedapoya nar yog'i 3-chi brigadaga qaraydi-ku? Ha, 3-chi brigadaga qaraydi. Agar biz ko'plashib shu batqoqlikni quritsak, birinchidan 3-chi brigada ochadigan yangi yer yaxlit bo'ladi. Ikkinchidan kolxoz cho'lni bag'ridan 2 gektar yerni yulib oladi. Yaxshi maslahat. Ha, to'g'ri. Ha, yaxshi maslahat. Hop. Men plandan tashqari 3 gektar yangi yer ochaman. Axir, yo'q, to' siz gapga tushib. O'zingdan katta bir narsa degandan keyin tek tur. Mavlon aka. Mavlon aka. Gap hozir plandan tashqari yangi yer ochish to'g'risida ketayotgani yo'q. Gap ishni qayerdan boshlash to'g'risida boryapti. Yangi yer ochish masalasida brigada sizni brigadangiz ham majburiyat olgan. Plondan tashqari 5 gektar yangi yer ochadi. Ha, bu ham seni taklifingmi? Buni ahamiyati yo'q. Axir brigada rozi. Brigada rozi emas. Mavlon aka, brigadangizda mana shunday chayir yigitlar bor ekan, 5 gektar emas, 6 gektar yer ochsangiz ham arziydi. Qani, qani bu yaqinlar, Dehqonboy, Qo'ziyev. Qani kelinglar, mana shu oxirgi qadahni brigadaning muvaffaqiyati uchun ko'taramiz. Iching? Qani iching? Iching bormi? Kasalxonada yotib dorini ko'p ichib qo'yaman. Vino ketmayapti. To'g'ri. Mehmonlar ichsin. Qo'ziyev, davay. Quy, choy, choyday bo'lsin. Vino tamom bo'ldi. Men hozir bochkasi bilan olib chiqaman. Bas, Mavlon aka. Nega? Mavlon aka uyga kirib ketadi. Kelinglar, qo'yinglar.
Birge karkanda kişinin şunları genç gidip koyardı. Ha özge kelip kalır. Yok. Mavlana kendim kestali başka. Ayıp özümüzde. Yerinin şuurunu yiyip bizu. Odamlarının diridagi eskiden kalgan şuurunu yiyişke onca etibar kılmamız. Sonra yeter Sabırcan. Mercilik, ben Mercilik. Hayır Mercilik. Yerinin dışına geçsin be. Taşkent'ten ipte, ipte var mı bilmek ki? Men o'zim Mavlana aka bilan bir gaplashib olay. Mayli o'rtoq Odilov, o'zingiz bilasiz, yaxshi brigadirimiz. Ha? Ha, xo'p. Mehmonlar qani? Yer tuzuvchilar kelishibdi. Ekskavator kelgan. İdora kelishdi. Dehqonboyga bir ikki piyola quyib beray degan edim. Mavlana aka, u yoshlar bilan ahl bo'ling. Bular Mirzacho'lga katta umidlar bilan kelishgan, g'ayratini ko'rdingiz-ku? Ha, Dehqonboyni g'ayrati joyda. Lekin o'rtoq Odilov toychuq irg'ishlaydi-yu, aravani ot tortadi. Yalg'iz otning dong'i chiqsa ham changi chiqmaydi. Mirza cho'lga kechagina kelgan jo'ja xo'rozlarning dong'i chiqadi. Dehqonboy jo'ja xo'roz, nima? Siz xo'rozmisiz? O'rtoq Odilov, Mirza cho'lni xo'roz desam haddim sig'adi. 35 sentnerdan paxtani kim berdi? Men berdim, Mavlon berdi. Yolg'iz o'zingiz berdingizmi? Meni brigadam berdi. Yolg'iz o'zimi? Ha, yolg'iz o'zi. Men hech kimdan yordam so'raganim yo'q. So'ramayman ham. Shunaqa mı? Shunaqa. Chirchiq. Chelyabinskning ishchilari. Boku netchilari bilan Ukrainaning g'allakorlari. Donbassning shaxtyorlari bilan Uralning metallurglari. Moskva, Toshkent olimlari sizga hech qanday yordam ko'rsatgani yo'q. Ha? Yaxshi emas, Mavlana aka. Ko'zga yaqqolroq ko'rinay deb odamlardan o'zingizni chetga tortishingiz yaxshi emas. Undan keyin Dehqonboy xato qilgan bo'lsa, yotig'i bilan tushuntiring. Baqirishning hojati yo'q. Rahbarki tomog'iga zo'r berdi, obro'yidan qutulib ketib degani bo'ladi. Undan keyin traktor ham kerasini tamom olib qolsa, paq-puq qiladi-yu, to'xtaydi. Xayr. Hali yotganingiz yo'qmi, tog'a? Yo'q. Sizlarni kutib o'tirgan edim. O'tiringlar. Qani, qani, o'tiringlar, o'tiringlar. Qani saltanat ham, o'tiring. Seni taklifingni o'ylab ko'rdim. Xo'sh, xo'sh Mavlana aka. Bo'ladi. Voy, xayriyat. Bormisiz? Albatta bo'ladi, Mavlana aka. Albatta bo'ladi. Lekin 5 gektar emas, 3 gektar. Nega? Mavlana aka, kolxoz bo'yicha plondan tashqari 45 gektar yangi yer ochamiz. A bizni brigadamiz boshqa brigadalarga namuna bo'lish kerak. To'g'ri. Ey, senga hech yotiq bilan gap o'qtirib bo'ladimi, yo'qmi? 5 gektar yangi yer nima ekanligini bilasam? Albatta bilaman. Sizga urra-urra chapak. Ha, qiziq bo'pti-da. Siz faqat o'z kumashingizga kul tortargansiz, Mavlana aka. Ey, sen sekretar bo'lsang, borib mashinkangni chiqillasang-chi. Nima qilasan bunaqa narsaga aralashib? Mavlana aka, nega aralashmasa, qanday aralashmasa? Ey, sen borib g'ishtingni tersang-chi. Men shu jahlingiz chiqadi. Siz brigadir bo'lsangiz, endi biz ham brigadir. Hoshimjon, Hoshimjon, yoshni ko'rmaysizmi? Mavlana aka, siz saltanatxonni so'ziga tushunmayapsiz. Biz bitta brigada yoki bitta kolxozni emas, biz butun mamlakatni o'ylashimiz kerak. Albatta. Axir mamlakatda
کمونیزم کرلماخته. حتی ها. من اوز برگادم نه همه دن ایلگره کمونیزم گا آلیب چخسم نمه دیسن. آخر مولانه که. یا. یا مولانه که. بیت تمخ بلن امارت سالب بومیده. طوره. نمه؟ مخ؟ کم مخ؟ من مخ. منه من مخ. داها من هم مخ. منه من مخ. سیز مخ. سیز فقط کتر آغ مخ. حالا من سنگه مخ هم بول قادم. حالا زنی لگم مخ هم دیزم. حاضر یرشک. گون مون. مولانه که سیز چون مدیگیز. سیز چونی؟ چون مدیگیز؟ مولانه که. مخ. زنی لگم مخ. مولانه که. بیاغمدن چوکم بیاغمدن چوکم نمه خل مخصیزم. یکی چون سیز چی مولانه. برگردر لیه تاتوال مخصیمسن. مولانه که. ای آلیب بوبسن. دوه. من منو تر توک تاب کردم. مولانه که سیگه نمونی. خانه اوشه زنی لگم مخنو آت جایدن سخورب کرچه. دیخ کن بای باش کنیسه مخصیزم. من باشی گفت ایت مخصیم نده. ای سندکه جوجه خرازگه حفیزه یور بیاقه. مولانه که. حفیزه کالخوزگه که گرد. ها، شنک همه حاله. بطون کالخوزنو مینگه کارش کوی مختیم سلیده. اشتی دمت یه سوزنگی سوها. سین من اوچاسکنگه چکسن. سین خیرگه ورسه بره بر. بریگادنگه یقلشترمه ایمان. یور بیقه حفیزه. جو. من کامسامالر اوچاسکسی چکمن. شنک همه حاله. اون دهی بسه یکال. اویمدن چکی کت. سین دکت زیانم یوغ منم. داغه. مولان اکه. شوش متری. مولان اکه. داغه. مولان اکه. داغه. حفیظه خان سلطنت خان منم برگه تورسیز خبا بومن من بلن برگه تورسیز خوش جغلم بردار گید کنی چه مرزا چونی شورو نمه تراکتر بار سو بار لیکن آدم لرنی دلدگی شورو نیمش قیر راه سلطنت خان بونه هم یوب تشلیمیز منه سیز بار بز بار کمسامالر بار اره اشتر سیدار بار کمسامالر اشکه چکه چکه اشتبسیز مه؟ خجون باش لند حفیظه خوار کمسامالر خانه خانه بز هم خجون گه بیستید Yangi yer kolxozda bayram. Kolxoz paxtadan yuqori hosil yetishtirgani va planni muddatan ilgari bajarganligi uchun qizil bayroq bilan mukofotlandi. Kolxozchilar o'zlarining mehnat g'alabalaridan benihoya xursand. Ular kechqurungi tantanali majlisga tayyorgarlik ko'rmoqdalar. Kolxoz pravleniyasi oldida dehqon bilan Hafiza
Mirza Cho'lni Gulistonga aylantiramiz deb yozilgan alvonni ochishmoqda. Saltanat alvonlarga shiorlar yozmoqda. Hoshimjon Qo'ziyev esa kolxozning yangi tashkil qilingan orkestr bilan repetitsiya qilmoqda. Kolxoz partiya tashkilotining sekretari Odilov telefonda so'zlashmoqda. Gulnor, raykomni ber. Raykommi? Bu men, Odilovman. Yangi yer kolxozdan. Tantanali majlis soat 7:00 boshlanadi. Ha bu orkestr repetitsiya qilyapti. Qo'ziyev tashkil qilgan orkestr. Xo'p, yaxshi. Men yana o'zim telefon qilaman. Xo'p, xayr. Qani, yuringlar bo'lsam, maktabni bezatishga boraylik endi. Azizim, senden bir iltimosim bor. Men bir zarur ish bilan bir yerga ketyapman. Tezda qaytib kelaman. Bahor o'tdi. Agar delegatsiyani ko'rib qolsang, qo'lingni shunday qilasan. Men bolalarga taylab qo'yganman, muzika bilan qarshi olish kerak. Voy, men delegatsiyani qayerdan ko'raman? Nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Ha, mana shotir. Mana shotir. Tomga chiq. Iye, a sekretar degan pravlenda o'tiradi. Tomda nima qiladi? Qiziqsam, Tom ham pravlen Tommi? Shunday? A bo'pti, chiqaver. Saldan shoti bilan Tomga chiqadi. Qara, katta yo'l ko'rdingmi? Ha, barani ko'rinyapti. Barakalla. Ehtiyot bo'l. Qo'lingni shunday qilsang, tamam. Men ballarga taylab qo'yaman. Xo'p. Orkestr prigator. Hoshimjon aka, tezroq keling. Hozir qaytib kelaman. Hozir. Qo'ziyev chiqib ketadi. Saltanat shotida o'ltirib, atrofni kuzatadi. Poyiz keladi, shoshib, unda kelgan yor ekan. Toza qarang, o'rtajon, mening yorim bor ekan. Silkinadi Majnun tol shoxlarini. Yege bu al şimdi zaman kelgende ya. Yaxşı iş ko'rsatib qolay. Şimdi zaman. Mavlana ki kredi. U kolxoz pravlenesi tomoniga qaraydi. Pochta qutisiga xat tashlamoqchi bo'ladi. Şimdi zaman. Biroq shotida o'tirgan saltanatni ko'rib qoladi. Yaxşı iş ko'rsatib qolay. Şimdi zaman kelgende ya. Yaxshi ish ko'rsatib qolay. Saltanat. Nima? Sopazona tetirgan minorani ko'rganmisan? Yo'q, Mavlon aka. Aytgan edim-ku, umrimda sopini ko'rganmasman. Sopidan ham balangga ko'tarilib ketibsan. Delegatsiya kelganini ko'rmay qolmayin deb tepaga chiqib oldim. Delegatsiya. O'rtoq Odilov qayerdan keladi axir? Hozir keladilar. Majlis soat 8:00 bo'ladi. Tayyorgarlik ko'rarmisiz? Odilov aka aytdilar. Majlisga kela olmayman, kasalman dedim-ku senga. Voy, qizil bayroqni qabul qilib olasiz-ku? Shunday zaman kelgan. Qizil bayroq. Siz qabul qilib olasiz. Yaxshi ko'rsatib qolay. Kim aytdi? Kim aytdi saltanat? Kim aytdi deyman? Kolxoz nomidan sizga chiqasiz 1. Kolxoz nomidan qizil bayroqni qabul qilib olasiz 2. Tushundingizmi? Shunday zaman kelgan. Qo'l nomidan so'zga chiqasiz. Yaxshi ish ko'rsatib. Bayroqni siz qabul qilib olasiz. Shunday zaman. Kim aytdi? Rais aytdim, ha? Voy voy, yo'q. Rais qarshi edi. Dehqonboy ham aytdilar. Dehqonboy? Ha. Dehqonboy ham sizga yaxshilik qilganlar qilgan 1. Paxtangizni yig'ib terib berdilar 2. Pravleniyada sizni yo'qlab gapirdilar 3. Bilasizmi Olon aka? Xo'sh. Pravleniyada sizni brigadirlikdan bekor qilishmoqchi bo'lganda, bilasizmi Dehqonboy aka nima dedilar? Xo'sh. Men Olon akadan ta'lim olgani kelganman. Olon aka ilg'or brigadir edi, bundan keyin ham ilg'or bo'lib qoladi dedilar. Odilov aka Dehqonboy aka so'zlarini yoqladilar. Endi tushungandirsiz. Shunday zaman kelganda yo. Dehqonboy yo'qladi. Hamish ko'rsatib qolay. Bu qanday bo'ldi? Iya. Mavlon aka qayoqqa? Men hozir. Saltanat, hozir kelaman. Ya, Odilov aka tura tursin deydilar. Iya. Kasalmi, nima balo? Shunday zamon. Yana delegatsiya keldi. Delegatsiya. Orkestr, qani? Ha. Orkestr, delegatsiya keldi. Tush! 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 Tush!
qiladigan tugun ko'tarib, Xamra buvi, Xolnisa va chemadan ko'targan Omon kiradan. Ular daraxt tagidagi skameykaga o'tiradilar. Hamma ishni siz turdingiz. Hamma ishni siz o'g'lingiz qildi. Qo'ying, qo'ying. Aya qo'ysanglar-chi, endi xola bir gapdan qola qolingsiz ham. Ha, to'g'ri aytasan. Jim o'tiringlar endi bir pas. Ha, deb janjal qilaverasizlarmi? Ha, tavba qildik, tavba qildik. Ha, shunda bo'lsin. Ha. Men mana shu uyga kirib chiqay hozir. Ha, xo'p, xo'p, bola. Uf, sizning gapingizga kirib, qizimmi, qizginammi Mirza cho'lga yubormasam, bu kunlar meni boshimga tushmas edi. O'g'lingiz meni sharmanda, sharmisor qildi. Mana bu muzikani ortiqcha. Hay, qo'shni, hay kim kimni sharmanda qilganligi ma'lum emas. Ko'ramiz hali. Ha, o'g'lim yozgan xati bunda balo gaplar yo'qdi-ku. Hafizaning xatida ham yo'qdi-ku axir. He, o'g'lingiz qizimni boshini aylantirgandan keyin nima deb yozardi? Albatta yaxshi deb yozatdi. Mo'g'lonni, ukaginamni xati ko'zginamni ochdi. Yaxshini gapi moy, yomonni gapi loy. Ha, shu gapingizga tag'in o'zingiz loydak bo'lib qoldingiz. Xola, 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 qo'ysanglar-chi endi. Jim bo'lasizlarmi yo'mi endi xola? Hali ham janjalmi? Ha, to'g'ri, mana bo'ldi. Kolxoz idorasi shu ekan. Ha, yaxshi. Kechirasizlar. Assalom. Voy, assalom. Saltanat bularni delegatsiya deb o'ylaydi. Ha, omonmisan, yaxshimisan, esalomonmisan, bola? Ha, kolxozning idorasi shu bo'lsa nima deyman? Raisni yo'qlayman. Rais bo'lmasa sekretar bor. Voy, men sekretarman. Ha, yaxshimisan, omonmisan? Ey, kechirasizlar, delegatlar. Marhamat, marhamat. Saltanat kampullarga guldasta tutadan. Sizlar hammadan burun keldilaring. Qani, idoraga kiringlar, dam olinglar. Men hozir raisga aytib kelaman. Kechirasizlar, sizlar qayerdan, qaysi qo'rg'ondan delegat olib keldilaring? Delegat? Delegat? Qanaqa delegat? Ey, nima delegat kutayotganmidilaring? Shoshma, shoshma, aman, shoshma. Shoshma, xo'sh, qo'shni, qani gapiring. Nima uchun kelganimizni gapiring. Nima? Aytmasdan tilim qisqami? Qo'shnimga qolsa, meni gapim inobatga o'tmaydigan. Men tushunmaydigan xotinman. Shunday bo'lsa ham aytganim yaxshi. Jodigar bor kolxozga delegat kelmaydi. Voy, shaharga qara. Hop, chaqir. Chaqir olkayni, chaqir jodigarni. Ey, xola, nima qilyapsiz? Telefon bunaqa eski gaplarga tushunmaydi. Hay, qo'shni, avval qizingizni chaqirtiring, undan gap so'rang. Ana undan keyin meni o'g'limni chaqirtiringlar. To'g'ri-da. Men avvalo o'g'lingizni chaqirtiraman. Hamma gapni betiga shartta aytaman-u. Ana undan keyin qizimdan gap ham so'rab o'tirmayman. Qo'lidan yetaylayman-u, chiqaveraman. Qani, hoz sekretar. Hoz sekretar. Qo'shni aka! Sekretar, stansiyaga telefon qil, ikkita berat olib qo'ysin. Bu telefon beletga yurmasdi-yu. Ha? Kolxozning telefoni bo'ladi-yu, beletga yurmaydimi? Ayt, ikkita belet olib qo'ysin. Menga, Hafizaga. Nima qilyapsiz xola? Hafiza xoni kimi bo'lasiz? Esi bormi o'zi bu qizni? Hafiza meni qizim bo'lgandan keyin men uni kimi bo'lardim? Onasimanda. Voy, shundaqami voy. Voy, kechirasizlar. Endi men tushundim. Siz xolisa bu xola shunday? Ha, aynan shunday. Kelib esamiz, omonmiz. Voy, esamiz. Esamiz, omonjon. Yaxshimiz. Ha, siz? Omonjon. Hamra bu xola shundaymi? Ha, tugunizni beraman, deb o'diring. Yo'q, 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 tugunimmi? Yo'q. Ey, kechirasiz. Biz o'zimiz tarishtirmadik. Dehqon bo'lgan qala yaxshi yuribdi-ku. Yaxshi, yaxshi. Bolaga yaxshilama yuribdi. Voy, darro aytib keling, darro aytib keling. Saltanat yugurib chiqib ketadi. Ana xola, hozir akam keladi. Hamma gapni siz qildingiz, aylanay xuda. Hamma ishni siz boshladingiz. Qo'ying, qo'ying, gapirmagan. Xola, qo'ying. Kep qolishdi-yu. Kep qolishdi. Sağ. Delegatsiyaga otashin sağ. Orkestr tush. Omonjon bolam, bor akangni topib kelsang-chi. Voy, qo'lingizni bilmasin ya. Akangni topib kel bolam. Qaysin bo'lsam topib kel, onang o'lgusin. Tamam bo'ldi, men bolam. Ana, binokorlar. Binokorlar brigadasining brigadiri. Kolxoz Duhovoy orkestrining dirijori Hoshimjon Qo'ziyev. A? Qo'lingizni bering, darrov oyoq qo'lingizni bering. Mana. Hoshimjon. Omonjon. Qo'ziyev, Hoshimjon. Ha, ha, ha. Xo'sh, qalay kellaring, yaxshi kelaringmi? O'g'lingiz qizimni boshini aylantirmasa, siz meni avlamasangiz, qangan chog'imda bu kishi meni boshimga tushib qo'ysanglar-chi. Siz meni sharmanda ishlaysiz. Orkestr. Hay, hay, men qangan chog'imda qilganingizni bilmayman. Hay, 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 hay
Saltanat, ne demek bu? Hoş geldin ya. Bunlar delikanlım ben. Oğul oğluyuzu çakırtırın. Yakşemez. Orkestra, atlay. Ana, gördüğün mü? Kozyev bile saltanat çıkıp gitmeden. İki kambur ortasındaki cancel yine boşluğundan. Koyun ya. Hoş ne? Ha kim, kim ne şarmandaki geldiği malum emas. Ko'ramiz qani. Xo'sh, men qaray. Ha o'g'lim yonga qatta mundo balo gaplar yo'q-ku. Qani Hafizani xati yomonmidi? Qani gapiring. Hey, jodigar ilmi amal qilgan. Nimadir yozardi. Qo'ya qoling endi. Albatta, xo'shmi? Yo og'zingizga qarab gapiring. Og'zingizga qarab gapiring. Jodigar deb bir aytdingiz, indamadim. Ikki aytdingiz, indamadim. Xo'sh, kim jodigar? O'g'lingiz jodigar. Chip bo'ling. Tambirlarning janjali ustiga dehqonboy kirib keladi. Bunda nima deyosib qo'yibdi? Butaqada nima deb qo'yibdi? Nima debdi? Idorada shovqin solinmasin deb qo'yibdi. Xo'sh, men qarang, jodigarlikni bo'yiga qo'yib bering. Nima qilib jodigar debdi? Aka, yo'q, qo'yaman, hammasi bo'lgani yaxshi. Nechik gapchingiz kerak? Ey, nima gap? Ey, boydan bir jijiqlashib o'tirishlardi. Jodigar. Aya, aya. Ha, qo'sh, omoz, men ishim aralashma. Jodigar. Aya, aya, axir men, aya, men. Qo'sh, bo'ldi. Aya. Aya. Voy bola. Voy, yo'q, voy bola, sanmisan? Voy, onang ko'rgulsin, bari eslama yursam. Yaxshimisizlar? Yaxshi keldingiz. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Xo'sh, nechik shamol uchirdi, a? Ey, shamol emas, aka, samolyotda uchib keldi. Juda yaxshi, juda yaxshi. Bolam, men poyezdda keladigan edim. Xolang, samolyotda uchib olaman deganlardan keyin men ham samolyotda uchib kela qoldim. Juda yaxshi. Ha, men tushungan bo'lsangizam, samolyotga mendan keyin chiqdingiz. O'g'liginam qursin, ey. Kelganlaring juda yaxshi bo'ldi. Juda yaxshi bo'ldi xola. Bugun kolxozimizda to'y. To'y akamni to'yi emasmi? To'y kolxozimizda to'y. Ha, bola. To'y? Men to'yni poyizga chiqqanimdan keyin qilaman. Qizimni jodigarning qo'lidan eson omon qutqarib olib chiqib ketganimdan keyin qilaman. O'rginam qursin, nimalar deyapti? Ey, o'zi nima gap tushuntirsalaringcha. Ye, aka. Hamro bu xola mavlon akamdan xat oldilar. Ha, mana siz to'ringizda yozibdi. Hamma balo shu xatda bola. Dehqonboy xatni olib o'qiydi. O'qing. O'qing xatni. Ey, menga qarab, men sizni shu umid bilan kuyov qilaman deganmidim, a? Sizdan kelgan ish shu bo'ldimi, a? Shumi, a? Shoshmang, jim turing bir pas. Siz ham shu xatga ishontingizmi? Ikkovlaring Hafizani olib ketgani keldilaring. Ha, voy bolam, nohot kishindoq desang. A men axir agitatorman-ku, onang o'rgulsin. Shu qurib ketgur xatni olganimizdan biri xolangga tushuntiraman. Hoy, ishonmang, ishonmang deyman. Voy bolaginam, osmonda ham tushuntirdim, yerda ham tushuntirdim, onang. Voy aka, bular shu mashmashasini samolyotda ham qilib keldi-da. Ha. Hafiza yugurib kirib keladi. Voy, Hafiza xomi? Voy, onangina. Voy, xolangina ko'rmasin. Voy, xolangina ko'rmasin, qoch. Nima gap o'zi? Mana, o'qing. O'qi. O'qi deyman. Qani, oldimga tush. Yur oldimga. Ya, qah ketas xola, bugun poyiz bo'lmaydigan kun. Poyiz bo'lmasa, cho'li biyobonda yotamiz. Kechani jodigar bilan o'tkazguncha ilon chiyonlar bilan o'tkazgan yaxshi. Qani, Hafiza yur deyman. Yur deyman senga, qani yur. Ay qo'shni, voy. Ey, xola nima qilyapsiz? Xola. Hafiza bu yerga meni deb kelgan emas. Hafiza bu yerga kolxozga kelgan. Hozir kolxozda zveno boshlig'i. Ana, ko'rdingizmi xola, shundan Mirzacho'lda zveno boshlig'i-ya. Men kolxozning ishiga aralashmayman. Men qizim Hafizaga gapiryapman. Agar Hafiza ham yo'q degunday bo'lsa, ana undan keyin aralashaman. Dod solib butun idorani boshimga ko'taraman. Qani, gapir Hafiza. Nima deyapti? Qani gap? Aya, men hech qayoqqa ketmayman. A? Hali shundaymi? Tog'ayni yuziga ayoq qo'yding. Endi meni ham pisand qilmaysanmi, a? Ha, aya. Shundaymi? Voy, aya. Hay, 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 hay. Ha, hay. Bu janjal ustiga Odilov kirib keladi. Xo'sh, salom. Salom, salom. Assalom. Adamlariga hasanot, xush kelibsizlar. Biz samolyotda keldik. Ha, aynan. Ha. Kim kimning onasi bo'ladi?
Siz de homayın anasın. Cadigarını ana o tukkan. Ne var? Mega buz. Ne kabul? Bana. Okup görün. Ben kalayım. Aziyev patını alıp okuydu. Ve Rahim Canak'a Aziyev ve Saltanat kiredi. Ne gap? Ne gap bu? Mavlana'ya hat yazıptı. Hat? Kanak hat? Dehkan Bay ötek etken cadıgar eken. Meni brigadirlikdan bekor qildirib, o'zi brigadir bo'lish payiga tushgan. Har qayerda mening obro'yim to'kib yuribdi. Meni zanglagan miq dedi. Butun kolxozni menga qarshi qilib qo'ydi. Hafiza shuning nog'orasiga o'ynab, mening uyimdan chiqib ketdi. Qizingni betoqtov chaqirtirib ol. Bay, bay, bay. Hani aytmış, elbi kim hak bulup çıktı? Dehkan Bay aytmış, kim hak bulup çıktı? Albatta ukam hak da. Ukam buladı yu, yalgan gaplar yazar mıdı aynalay? Hala, bu hat baştan ayak yalgan. Hay, menge karayınız ukam yazgancı barakan da. Dehkan Bay hemmeni, sizini ham unge karşı kılıp koyup da aynalay. Mağlan kredi, o kemberlerini görüp dan katıp kaladan. Mundan chiqdi ki yolg'on gaplar yozgan ekan-da. O jiyani to'g'risi yolg'on gaplar yozarmidi? Aynalay yolg'on gaplar. Yolg'on. Yolg'on gaplarni yozganman. Ah. Hali shundaymi? Men Dehqonboyni bilmagan ekanman. Dehqonboy meni ter to'kib topgan obrimdan mahrum qilmoqchi bo'ladi deb o'ylanman. Hafiza ketsa Dehqonboy ham ketadi deb o'ylagan edim. Lekin o'yladim. Bugün komsomollar uchastasi chiqib ko'rdim. Yana o'yladim. Dehqonboy meni emas, men Dehqonboyni xafa qilgan ekanman. Shundan keyin opamga boshqa xat yozdim. Mana yashikka tashlamoqchi bo'lib olib chiqqan edim. Dehqonboy, ma o'qib ko'r. Ishonaman. Yaxshi xat yozganingizga ishonaman, Mavlon aka. Keling, qo'ying Mavlon aka. Mundan chiqdiki, yolg'on gaplar yozgan ekansan. Shoshma, opa. Shoshmay turma. Shoshma. Shoshmay tur. O'qimaysanmi? Bilaman, o'qimaysan. Ma Hafiza, sen o'qi. Kerak yo'q, tog'a. Sen ham o'qimaysanmi? Ey, o'qim nima qiladi? Hamma gapingizni eshitib o'tiribmiz-ku. Yo'lni bilgan qoqinmaydi deyishardi. Yo'lni bilaman deb o'ylanma. Yo'lni bilasiz, Mavlon aka. Siz ko'zga yaqqolroq ko'rinay deb odamlardan o'zingizni chetga tortdingiz. Boshib berib ko'chaga kirib ketayotgandingiz. Dar haqiqat. Orxoz nomidan so'zga chiqishga haqqim yo'q. Haqqim yo'q, o'rtoq Odilov. Bayroqni qabul qilib olishga haqqim yo'q. Haqqim yo'q, Rahimjon. Men bir narsa deya olmayman. Mana ko'pchilik gapirsin. Mana Dehqonboy, Hafiza gapirsin. Taom to'g'risida bir nima deyish menga juda og'ir. Yaxshi paxtakor. Shuncha yil Mirza cho'lini sho'rni peshina teri bilan yuvib kelgan odam. Lekin yerni sho'rni yuvibdi-yu. Dildagi eskidan qolgan sho'rni yuva olmadi. Men tog'am kelg'ochchi deya olmayman. Qizishmang. Qizishmang, Hafizaxon. Bir tup g'o'za qiyshayib qolsa-yu, tikka qilib qo'yamiz. Shira tushgan g'o'zani yulib tashlash kerak. Hay, hay, xudo. Yo'q. Yaxshi paxtakor yulib tashlamaydi. Yaxshi paxtakor tarbiya qiladi. To'g'ri. Juda to'g'ri, Dehqonboy. Mix ham egilsa, uni boshqatdan to'g'rilab yana qoqiladi. To'g'ri. Mixin qurib ketsin. Esdan chiqib qolgan narsani esga solib nima qilasan? Yo'q, Rahimjon aka. Esdan chiqib ketgan narsani eslatish, gapirish kerak bo'lgan gapni gapirish ziyon qilmaydi. Yashang Odilov aka. Ha, eshitdingizmi? E, o'tir, bo'ldi. Men shuni eslatmoqchiman. Siz ko'pchilikdan oldinda, ammo ko'pchilik bilan birga ketayotganingizda hammaning ko'zi sizda edi. Ammo ko'pchilikdan o'zingiz chetga tortganingizdan keyin mana ko'rdingizmi? Shu xatolarni aytib kelganingiz juda yaxshi. Agar shu xatolarni tezroq tuzatsangiz, kechirishar. Ammo mana bu xatni osonlikcha kechirishmaydi. Bunga o'zingiz baho bering. Baho beraman.
aytaman. Kolxozchilarni umumiy majlisda aytaman. Men brigadirga munosib emasman deyman. Kasalxonada yotib ichgan doringizdan ko'ra mayiz shirinroq. Lekin kasalni mayiz emas, achchiq dori tuzatadi. Tanqiddan qo'rqmang, Mavlon aka. Kechqurun tantana nimaga so'radi? Tayyorlaning. Haqqim yo'q. Kolxoz nomidan so'zga chiqishga haqqim yo'q. Mavlon aka, hali ish ko'p, o'zingizni oqlab olasiz. Brigadangizni hujumga boshlang. Hujumga. Hujumni barobar boshlaymiz. Meni bir mulohazam bor. Xo'sh, dehqonboy rozi bo'lsa? Xo'sh. Komsomollar xo'p desa? Bo'lmasa-chi? Qani bu yoqqa kelinglar-chi? Bu yoqqa kelinglar. Xo'sh. Anavi zovurni yuqoridan olib o'tsak, yana 17 gektar yer qo'shiladi. Men buni ko'pdan beri o'ylab yurgan edim. To'g'ri. Mavlon akam shu kungacha kasalxonada yotgan edi. Ammo bugun achchiq dorilarni to'yib ichdi. Bundan keyin butkul tuzaladi deb ishonamiz. Harakatlar, tur! Aylanay Xudo. Hay, hay Mo'g'lon boy. Shu xatingizni yolg'on ekanligini men boshlayap bilgandim. Ha, Qudajon, mana endi siz ham bildingiz. Yana mendan keyinda, jon Quda. Ha, aylalay Qudajon, mendan o'tgan bo'lsa, siz kechiring. Sizdan o'tgan bo'lsa, aylalay Qudamdan. Sizdan o'tgan yo'q-u, men kechira qolay, aylalay, men kechira qolay. Bugun ajoyib kun bo'ldi. Bayroq olamiz. Mavlon akamning istimasi tushdi. Ikki. Mana xolamlar kelishdi. Uch. Olti aydan beri lag'mon yemagan edim, bugun bir maza qilib lag'mon yeydigan bo'ldim. Lag'monni saltanat bilan Qo'ziyevlarning to'yida yeysan. To'g'ri. Hafizda ham bilan dehqonboyning to'yida ham. Mayli, men nima ham deyman. Mendan so'rasalaring ham o'zlaring bilasizlar. So'ramasalaring ham o'zlaring bilasizlar. Lekin so'ramasalaring ham aytganim yaxshi, aylalaylar, mayli, men rozi. Nima u? Voy, aya, ne sopini yam olib yotdingiz? Voy, sopini bas. Ayam soatmi sopi deydilar. Hay, aylanay bolam. Sopini olib kelmasam bo'larmidi? Aylanay sopini burab turmasam bo'ladimi? Hay, Hafizaxon qizim to'y deyishyapti. Haligi so'zanayni tikib bo'ldingmi? Ha, bolam. So'zanamnimi? Yo'q, aya. Tikib bo'lganim yo'q. Men o'zim yakka tikatganim yo'q. Biz hammamiz butun kolxoz tikatdi. Ayajon, mana qarang-a, ochilgan har bir qarich yangi yer, bu so'zanaga tushgan bir gul. Bu joylar yana 3-4 yillardan keyin qanday bo'lishini ko'z oldingizga keltiring, ayajon. 5 yil, 10 yildan keyinchi.